Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Bugungi efirda sizlar bilan ko'rishib turganimdan xursandman. Darsni boshlashdan oldin bir efirda muammo bo'lmayaptimi? Ovoz bilan, svyaz bilan o'sha tomonlarni e'tiborsizlar. Tak. Xato yozyapti, nimadir. Tak. Tak, связь. Svez tushib ketdi nimagadir. Video. Yaptım. Tak, nimaga menda chat chiqmayapti? Ha, bo'ldi, endi chiqdi. Sen chiqdi. Tak, sizlar normal yuzaga ketyaptim chunki menda potok sekin ishlayotgandi. Ya'ni o'chirib qo'ya qolay. Efir yaxshi ketayotgan bo'lsa, sekin boshlaymiz. Qotib ishlayaptida, shunisi tushunmayapman. Tok. Nimaga menda Hop. Uzr, hozir Sherjondan iltimos qildim. İnternet sal onlayn anaqa to'xtatib turishi. Chunki bizda nimagadir set bugun yaxshi emas, kutilmaganda nasiba. Tak, oxir marta tekshirib olaylik.
O zaman Halşehir'e iltimas oldum. İnternet online'daki anaka otat buruşu. Çünkü bu zaten magada seçim günü yakışılmaz. Kutunma yanda nasip. Tak, bakımda tek şey oluyordu. Boşlu yuramız. Normal değil mi? Hatta bu kursa böyle dönüyor bu da. Şunu yazdı oraya da böyle. Şunu görüyken ders boşluğumuz da. Bu da kalırsa. Hop. Bize de max açu. İçli açu. Hemen gibi aleyküm selam. Tak. Eho bu gitti orada. Huzur sorayım. Ona girişte. Tak o'zimda ham hozir internet roomni ochdim. Ozgina qotish bor. Yopamiz. Tak. Boshlaymiz unda. Orada savollilarni nimadan ko'rib turaman. Savolga murojaat qilganimni o'qib chiqaman. Hammaga va alaykum assalom. Umumiy yana bir marta. Tak. Bugün dersimizi geometrisi forma, bunun bir maksadı yok bu formanın, umumi geometri. Bunun için aldım, yok oldu bu forma. Ders mülceli bilesele, 25. 26. yıl günü vireyi materyallerini çünkü hazır kalış, şunlar bilen işler, nimelik ahmet verildi, her bitti materyal işler, işlegendi. Şunların kursatış maksadı da bir shader ball geri. Shader ball, bu bir şark korunuşluğu forma. Ve bu shader ball orqali bize materyallerini tushunish boshlaymiz. Hozircha şu materyallerini ko'rishda bir metallitski cisimlerini ko'rish uchun ben şu formani tanladım. Avval o'zim yoqib qoldi i ba'zi bir narsalarni bu yerda yaxshi ko'rsatsa bo'ladi materyallarni nimaligini. Xudo xolisa. O'shanga endi asnovada buni bir qanaqadir vaqt olmaganligi sababli ochiq dars qilish maqsad qildim. Chunki baribir bu narsani yasashim kerak edi. Ochiq dars qoldi. Xudo xolisa boshqalagan bir foydali tomoni chiqib qolar xudo xolisa. Ulgursak xudo xolisa darsimizda bugun 2 soatga mo'ljallangan. I darsimiz oxirida agar ulgursak inshaalloh unwrap qismini ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Agar ulgurmasak unda modelning o'zi bilan tugatamiz. Xudo xolisa. Tak, urojipi yaxshi. Tak, hop, geometrisi formu bize de nimadan ibaret bu attı. Bu bize de takoy geosferaniden ibaret, geometrisi üç burçiyelerden təşkil topgan, umumi korunuşta. Eğer min botta üç burçiyel halatını korumayan basılayam, dumala bir kanakadı formu hasıl bu attı. Lekin ulan segmentlerini, eğer bir-birige uluyduğun basıyız, o bir şey hasıl bu atkenlerse bir adı. Tak, rengini hazır. Sarıqlamız. Temasını çizip açmamız gerekiyor, bunun için. Mesela bu da merkezler var. Bio, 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 bio. Ken bir dakika kete de üçbürçe. Ken bu da üçbürçe. Bir tahmin. Hurdu şunası paskem karakteri kette. Uzu olmasını teşkil kod kendinden sana. Kursu böyle. Umumiyi nimeden ibaret bot kendine gene. İyi bu da masalan kural deyilar nima? Qanaqa forma bo'lsa bundan iborat ekan. Bir-biriga ulanayotgan markazlari bor, buni takrorlanadi bu markaz. Keyingisi agar bitta mana mana qismini o'zidan oladigan bo'lsak, misol uchun qo'shimcha yana bir sxema chizamiz. Mana forma chizadigan bo'lsak, bu bizda takrorlanuvchi forma. Takrorlanuvchi qaysi tomondan? Uchta tomondan bizda masalan agar sxema qilib chizadigan bo'lsam, uchdan biri bizda yasaladigan qism hisoblanadi, qolgan qismlari bizda takrorlanadi. Ya'ni bizani asosiy e'tiborimizni faqatgina mana shu uchdan bir qismiga ketgan bo'ladi. Ya'ni mana shu qism yasaladi, asosiy yasaladigan qismimizni bizda mana mana shu qism bo'ladi bitta. Ya'ni hammasini o'tida yasab chiqilmaydi. Bir xilda shunaqa yasaydiganlar ham bor, bitta bitta yasab yo'q. Bitta tomon yasaladi, o'zimizni qiynamasdan, keyin qolgan tomonlarga ko'p yaqinlashdi. Chunki bular takrorlanmoqda.
takrorlangandan keyin samasi bu ishimizni tezligini optimizatsiya qilishimiz kerak, ortiqcha narsaga vaqt ketkazmasligimiz kerak, o'sha hisobni olib turib plus объёмni ko'ra bilish kerak ishlarni. Masalan, qotgan ishingizni eng oson yo'l bilan nimadan chiqarish mumkin? Masalan, hozir bizda mana bu forma hosil bo'layotgan bo'lsa, buni o'zi nimadan chiqaramiz? Masalan, hozir bu mayli mana bu joyni o'zini yasab olganimizdan keyin qalam ko'paytiramiz, qanaqa hammasini obshiy dumaloq holatiga keltiramiz. Buning uchun bizga ozgina ba'zi bir bazaviy bilimlar kerak bo'ladi maksdan. Nulli odam buni qila olmasligi mumkin, lekin hatto maksa nachalniy uruvinda tushungan bo'lishi kerak bu narsani yasash uchun. Xo'p, endi buni yasash boshlashdan oldin biz oldin maksda topaylik. Nima forma bizda o'zi tashkil topadi? Nima formada? Masalan, maks bizda 2021 versiya ancha yaxshi fishkalari bilan bor bo'ldi, zo'r narsalari bor. Na ular bilan hozir tanishmaymiz. Bizaga hozir bizaga tak geometrdan bizaga gesfera kerak. Masalan, sfera bor, oddiy sfera masalan. I gesfera bor. Bu bizda asosiy formamiz. Xo'p, bu formadan qanaqa chiqaramiz? Masalan, dumaloqdan chiqarish mumkinmi yoki bundan chiqarish kerakmi? Ranglarni tak oddiy rang qilib olaylik. Taki menga shu loy rang yoqadi ishlaganimda preview bilan. Tak. Mana bizda ikkita bir xil radiusini masalan bir xil qilib qo'yish mumkin. Masalan, bitta 20 qilib qo'yishimiz mumkin. Bir xil tashqarini qarang, hech narsa ajratilmaydi. Xo'p. Hozirgi formamizni keltirish uchun segmentatsiyani pasaytiramiz. Birga. Eng birinchi uruvmi? Nulovoyi yo'q. Mana birinchi uruvmi? Mana mana shu forma, mana mana bu narsamiz hisoblanadi. Mana shu Photoshopdagi formamizni aynan shu forma hisoblanadi. Har tomonni qarang. Umumiy ko'rganda bu soddayu bir nima chiqadi boyingi forma balkin ko'ra olmasligingiz mumkin, lekin ishonavering, mana shu forma bizani ishimizni tashkil qiladi. Mana bu oddiy sferadan gapirib segmentdan kamaytiradigan bo'lsa, bu narsa chiqmaydi. Narsa chiqmaydi. Masalan, mana bunaqa narsa, buni yana kamaytiramiz. Ko'rdingiz, mana qanaqa o'qiyapti. Odam, assalomu alaykum. Qaraysan, tushunsan ishlashim. Ko'rasizlar, bundan chiqmaydi. Значит, bu detal yasayotganinglarda faqatgina hozir bugungi darsimizga o'xshagan narsa emas. Любой bir narsa yasayotganda asnovadan qanaqa tayyor modeldan chiqarsa bo'ladi, qanaqa figuradan chiqarsa bo'ladi, shu bu boshqatdan chizib o'tirmasligi uchun. Masalan, mana mana figurani bilishimiz bizga shunaqa bir xususiyat beradiki, bizninglar, ya'ni tomonlarini, graduslarini qaysi tomon ketayotganligini bilsak bo'ladi. Hozir bu yerda smoothing o'chirib qo'yinglar. Bu geometrik forma ko'rinsin. Smooth yoqib bo'lsa, g'alati, dumaloq bo'lib ko'rish boshlaysiz-da. Faqat F4ni bossa segment ko'rasiz-da. Smoothingni o'chirib qo'yamiz. Toza geometrik formani ko'ramiz bu yerda. Ko'rasizlar. Так, связдам hamma. Yo'q, qotishmanda bo'ldi. Bizda set umumiy yaxshi ishlamayapti nimagadir bugun. Xo'p, Otabek aka, assalomu alaykum. Savol beryaptilar, yasab ko'rdingizmi buni deb. Yo'q, buni yasab ko'rmadim hali. Sizlar bilan toza yaxlit holatda bitta narsani ikki marta yasash hojati yo'q, to'g'risini aytganda, o'shanga dars so'zida yasiladi biroz, hali yasab ko'rilmagan. Taxminiy boshda bilib olgan narsam, figurani nimadan chiqarish mumkinligini o'ylab ko'rildi. Ortiqcha savollarni men faqat javob bermayman oxirida ulgursak. O'shanga mabodo temadan tashqari bo'lgan savollar bo'lsa yoki umuman dars paytida hozir savollar bersanglar javob bera olmayman. O'shanga ma'zur sifatida vaqtimiz kam. Xo'p, bu yerda hozir nima ish qilamiz keyingisi? Birinchi bo'lib yasash uchun qulay qo'shimiz kerak. Masalan, hozir bu perspektiva holatda turibdi. Bitta ham tekstli forma mana plain holatida yasaymiz ko'pincha. Masalan, to'g'ridan yo tepadan ko'rinish qaraganda plain holatda yasaladi. Shu holatida bu yerda bitta figura yo'q hozir. To'g'ridan, tepadan, yonidan qaraganda bitta hammasi perspektivada turibdi. Bu ishlashga ozgina noqulayroq bo'ladi. O'shaning uchun oldin biz bitta figurani chiqarib olishimiz kerak. Buning uchun qanaqadir tomonini orientirini olib olishimiz kerak. Masalan, men top ko'tamizni buni men kopiya qilaman. Zapasini ham qo'yamiz harakat tomoniga qarshi. Mana mana bu joyda qaraymiz. Qaysi tomon 100% tekislik, hatto bir yon tomondan qaragan tekis holatda turibdi. O'shani ko'ramiz. Masalan, mana bu tomon ekan. Bu yo tomon o'shani sekin burib ko'ramiz. Birinchi snap angle snap tool bilan ravni 5-5-5 gradus bilan burib ko'ramiz. Qarasam o'xshamayapti. Masalan, ozgina keltirgandan keyin o'chiraman buni. Keyin nomiga chiqazaman buni.
Toshini tekshirish uchun masalan yana bir Z o'qi bo'yicha yoki Y kimdadir boshqacha bo'lishi mumkin. Mana tekislik qilib olib oldik bizda hozir mana tekislik. To'pdan qaraganda undaqa figura hosil bo'ladi bizda. Uch burchak. Xoli buni bir boring mana farqi yo'q. O'zingizga qulay qilib olishingiz mumkin ishlash uchun. Bizga hozir tekisligi oldi. Yonidan ko'rasizlar ko'payib ketaveradi bu. Nima bo'lishini aniq nazar ko'payib ketaveradi. Keyingisi buni segmentini ajratib olishimiz kerak. Masalan qanaqa? Buni convert to edit poly ga o'tkazib boramiz. Keyin farqi yo'q. Vertex mi, edge mi olingandan keyin katta olamiz. Magnet yoqamiz. Magnetda bizda o'ng tomonda vertex bilan midpoint yoqib turish kerak. Vertex masalan bu yerni tanlagan midpointda mana o'rtasiga bir tekis qilib chiziladi. Bu yerdan ham bu yoqqa o'tkazamiz va bu yerdan misol. Hatto hozir tekisini olib olamiz. Masalan bu yoqqa o'tkazishingiz mumkin, xolim bu yerda tugating chunki farqi yo'q. Target select bilan bu yer tomonlarni baribir olib tashlaymiz buni. Masalan. Chunki bizda bir qism yasaladi, o'shani e'tibor bilan. Bizda yasaladigan qism faqatgina mana bu qism o'zi. Shu qismni o'zidan keyin qolgan tomonlar ko'paytiriladi. Endi qanaqa qilib olamiz buni taxminiy nimasini, qismini. Orientatsiya bo'lishi uchun yasash uchun nimadan boshlash uchun? Bu bizda kakuchi bir qolib bo'lsa, bu qolibga kiydiramiz mana dedi. Menga bir yaxshi bo'lardi agar mana shu formani tekisligini olsam, qanaqa qilib. O'chiramiz bularni. I men Photoshop'da perspektiv instrument kadrirovani perspektivi bor. Kadrirovani ya'ni perspektiv orqali rasmni perspektivga to'g'rilash. Masalan, taxminiy bir to'r burchi plan qilib chizishim kerak bo'ladi. Masalan, shu bor. Uni taxminiy bir tekisligiga tushganligini bilishim uchun bittada tushmasligi mumkin. Tak, uni obshiy tekisligini olamiz. Tak. Taxminan kvadrat hosil bo'ladimi? Tak. Enter. Unda qanaqa chiqadi? Chizganimizda obshiy bir prinsip bo'ladi. Bo'ladi. Faqat mana bu qismni o'zi bizga kerak bo'ladi. Keyin Ctrl Shift S bilan save computer. Tak. Plane deb qo'yamiz, farqi yo'q nima deb nomlashi. Enter. Okay. Max ko'tamiz. Maxda the plane chizamiz. Tak. Segmentlarni 0 ga cho'q qo'yamiz, to'g'ri ortiqcha segment bizga ko'zimizga xalashmasligi uchun material ochamiz. Farqi yo'q, любой bir material ichiga bitmay tashlab qo'yaveramiz, chunki bugun material darsi bo'lmaydi bizda. O'zi ko'pincha standartga tashlayman. Tak. Standartimiz ham. Standart yo'q ekan. Tak, physical material. Physical material ekan. Tak, diffuse ochamiz. Bizdan bu. Tak, map qismiga o'tamiz. Base width, base color. Tak. Bitmap. I darsimizdan papkasini ochamiz. I mana buni ko'rsatib qo'yamiz. Materialga berib qo'yamiz. Kurs qo'yamiz deb mana shu figurat ko'rinishi bo'ldi. Keyin qiladigan ishimiz uni tepaga olib chiqamiz. Topga o'tamiz. Topga o'tganimizda mana shu figuraga moslashimiz kerak. Figuraga. Buning uchun ozgina prozrachnik qilib qo'yamiz. Plane ni o'ng tomon bilan bosib turib visibility sini 03 va 02 ham qilsa bo'ladi. Yo'q, ko'yib ketdi. Tak. Chiqarishtiramiz. To'g'ri, mana mana bu taxminiy bo'lgan chegaramizga to'g'ri kelmaguncha. Masalan, mana mana bu tomonlarga to'g'ri keladi taxminan. Mana chiziq qismi hisoblanasi bizda. I xuddi shuni esa pastga ham tushsa bo'ldi. Mana mana bizda hozir hosil bo'layotgan taxminiy formasi. Bu forma aynan bizga mana modellashayotganimizda kerak bo'ladigan qism hisoblanadi. Bizga orientir chegara bor, chegara hisobi 1-2 mm bu yerda farqisi bu strashna emas, chunki baribir mana mana figura uchun bitta qismni yasab olganimizdan keyin shu qism qolganlariga takrorlanib, obshiy mana shu detalimiz chiqadi. Faqatgina detal yasayotganimizda nimasini bilishimiz kerak, как бы. Yasayotgan narsamizni obshiy formasi o'xshasi bo'ldi. Toza bo'lib turib. Keyingisi
Buni endi tak iloji bo'lsa men orientir olishim uchun ana men bu segmentlarni men olib turib liniya holatida detach qolaman. Grid shape linear qilib turib, okay. Keyin buni liniya holatini tepa chiqib qo'yaman teparoqqa. Planeimizni object proportion qilib turib, visibility'sini 100% qilib qo'yaman. Top ko'tganimizda bizda men bu liniya ustiga chiqib turadi. Men rasmni modelingni berayotganimda qaysi tomonga detal yaxshi ketishini ko'rsam bo'ladi. Prozrachnik holatida detalizatsiyani ko'rib bo'lmayapti, o'shaning uchun visibility'sini orqaga qaytardim, lekin men bu segmentini olib oldim. Уже ko'rasizlar, bu yerda nima bizda yaxshi ketishini ko'rsa bo'ladi. Qulay tomoni bu yerda xohlang bu yer tomonidan boshlang, xohlang bu yer tomonidan, xohlang past qismidan farq yo'q, nimadan tashkil topishdan qat'iy nazar. Men o'ylardim, qulay bo'lardi agar bu yer tomoni tekisligi bo'lsa, masalan buni buramanda masalan tak, yoro. Tak, bu qismimiz ana. Tak, bu yoq ham yoruv tomonidan normalni ko'ringani sabab bu yoq tomonga o'tdim. Keyin tekislikda ishlash nimasi osonroq ketadi har doim. Tekisligi bo'lgan holatda. Tak, azizgina kattalashtiramiz. Rasm baribir to'chning nima qilinmagan. O'sha hisob bilan azgina bu yoq tomonlarga o'g'irganingizda farq qilishi mumkin. Ana tomonlardan ko'rsangiz bo'ladi, to'shning kelmayapti. Mana bu tomonda to'shning kelyapti. Orientir bor bizda. Mana shu tomonga biz chegarasini bildirsak bo'ldi. Forma to'g'ri chiqaradi, xolisa. Xolay masalan, agar pastlik ishlash holatida noqulay bo'tgan bo'lsa, masalan, menga noqulay bo'tdi. 90 gradus buni bunaqasini bo'shimiz mumkin. Uje ishlashga qulay bo'ladi bu yo tomonda. Bunda xolisa. Model nimadan boshlanadi? Masalan, men har doim ko'pincha boshlaydigan modelim plane'dan boshlanadi. Plane chizaman. Plane'ni tepaga ko'tarib qo'yamiz keyin. Mana shu rasm bilan mana bu liniyalarning o'rtasida bo'ladi. Ko'p ko'tamiz. Figurani men jigarrang qilib qo'yaman. I prozrachnik qilib qo'yamiz. Ko'pincha prozrachnik qilib qo'yganimda visibility'sini bir 0.2 ga tushiraman. Daje RTX bosib qo'yaman ba'zida. RTX seriya qilib qo'yadi, no baribir visibility'sini tushirish kerak. Rangsiz holatda chistani figurani o'zini ham foni ko'rinib turgan holatda qilish uchun bitta yo'li RTX, uni prozrachnik maksimalni bo'lmaydi, tak xiraroq bo'lib qoladi. Masalan, men bu obyektimni RTX bossam, xiraroq bo'lib qoladi, lekin orqa tomon baribir mutniroq. O'shaning uchun qo'shimcha object proportion kirib turib, visibility'sini yana ham kamaytiraman. Birinchini RTX bosganim sabab rangsiz holatga keltirish, ikkinchisi visibility'ni yana ham bir prozrachnik holatga keltirish uchun. Okay. Tushunarli. RTX bilan bosib orqaga qaytaramiz. Plane tanladim. Plane taxminiy bizda figuramiz qalinligida keltiriladi. Keyin birinchi convert to polygon o'g'ir olaman. Figurani men maksimalni pastga tushirib, tak, rasmni yana ozgina biror ekanmiz. Teksal holatga keltirish uchun. Tak, bo'ldi. Misol uchun me'yorni bilgan holatda qo'yamiz. Tak chegarasi bu yerqa maksimalni bo'ladi, xudo xolasa. Tak buni uzunligi ikkita tomondan bir-biriga to'g'ri keladimi yo'q, men aniq bilmayman. Tak buroji bir farq qotdi bir-biridan. Farq qotdi. Tak sal ko'targanda o'tiro. Men aytmoqchi bo'lganim, mana mana liniyaga nisbatan to'g'rilab qo'yganimda bir xil tushish uchun mana mana tomonlarimiz. Tak. Tak bo'ldi. Sal uzunroq bo'lsa hech narsa qilmaydi. Keyingisi segmentlarni segment qo'shamiz. Edit poly kirib turib yutlub qilamizda i o'zini razmeri bo'yicha segment qo'yamiz. Bu segment shuna qo'yilishi kerakki, mana mana obyektlar bir-biriga kiydirilayotganida
to'g'ri kelish kerak, maksimalni to'g'ri kelish kerak. I samasa bo'y bitta qism bo'ldi, sal ingichkaroq bo'ldi, bittasi qalinroq bo'ldi, sal orasida takoy havo hosil bo'lishi uchun. No, lekin me'yordan oshib ketish kerak emas, masalan, mana bu sal bu yoqqa kirish kerak bo'ldi. I buni hali sinaymiz buni. Bir-biriga to'g'ri keladimi yo'qmi? Buni sinaladi. Sinab bu yoq tomonda mana bu segment chiqish kerak bo'ldi. Buni chegaragacha keltiramiz. Chegaragacha keladi. Keyingisi. Mana mana bu tomonimiz ana kopya qilamiz. Ctrl Shift Y bilan kopya qilamiz. Ko'pincha Shift o'zi bilan bo'lardi. 2021 larda unaqa emas. Ular Ctrl Shift Y qilib kopya bo'ldi. Bo'lmasa yonidan segmentni uzilmasdan holatda chiqyapti. Masalan, qanaqa bo'ladi bu? Masalan, agar men prosta shift qiladigan bo'lsam, yonidan ko'rasizlar, segment chiqyapti. Bu o'zi asli qulay, juda qulay. Masalan, shift qilasiz, shift qilasiz, shift qilasiz, segment xuddan extrude urishni yo variantda bo'ladi. Lekin ba'zida bu faqat plain o'zini qilishingiz kerak bo'lib qolgan momentda Ctrl Shift Y ni bosib turib kopya qilsangiz, unda o'zi kopya bo'ladi. To'p ko'tamiz. Taxminiy yo'nalish bu yerda. Так, 90 градус таке бўлди. Так. Имкон бўлса чегарасини мана бу ёнгача ҳам олиб келиш керак. Так. Бу ёқро. Сразимас билан. Так, бу ёқ томонимиздан кўтарилиштирамиз. Чунки бу ёқ қалинроқ ҳисобланади. 1. Кейин bu yerda endi edge'ni edit geometry edge yoqib qo'yamiz dedi. Yo'nalishi bo'yicha bu yerga qop kelamiz. Bu yerga qop kelamiz. Faqat to'shni kelish uchun mana mana buni x bo'yicha joylashgan bizda mana bu o'ng tomonni bosganda chiqadi bu narsa koordinatalari. X bo'yicha Ctrl S qilib turib, bunga edge yoqib bo'lgan holatda bersak, o'sha joyiga primo keladi. Shunda bizga masalan target world top turib, buni bu yoqqa yopishtirib qo'yishimiz mumkin. Takoy lifehack deydi-yu. Ctrl Shift Y ni bosib pastga edge yoqib qo'ygan edik, o'chiramiz. Ctrl Shift Y bu yoqqa o'chiramiz, okay. Buni 90 gradus 180 gradus to'g'riroq buramiz. Ni pastga to mana bu segment bu yoqqa kelguncha keltiramiz. Ovoz yo'qolib qolmayaptimi? Ko'rasizlarmi normalni? Internet menda qotyapti. Svez menda yaxshi kelmayapti. O'shaning uchun uzr so'rayman. Svez menda yaxshi bo'lmayapti. Sal pal tushunarli bo'tgan bo'lsa yetadi bu narsa. Sal qotayotgan bo'lsa, sal sekinroq ishlash harakat qilaman ekrandan u nima bo'lib qolmasligi uchun. Bu prinsip o'z ko'raman, tushunarli bo'yapti, sal qotayotdi. Sal qotayotdi. Bugun siyozimiz uncha yaxshi emas. Nasib. Atmin bo'lgandan ko'ra bo'lib qolgani yaxshiroq. Tak, buni keltirgandan keyin bu yo tomon bir-biriga to'g'ri keladi. Yana o'sha narsa, ya'ni buni tak. Hop. Buni bu yoqqa ulab qo'yishimiz kerak. Flip qilmadimmi? Flip qilib qo'yish kerak. Flip. Keyin target world bu yoqqa tushadi. Faqat mana mana bu qism menda. O'shaning uchun men qoldim bu yoqqacha kelmay qoldi. Tak. Hozir buni yoqqa keltirsam, ulanganini bir-biriga ulanmaydi. Shuni e'tiborini olib turib, shu holatda ko'z yumamiz. Balkin sal mana buni ko'paytirgan holatda ko'tarsam kelib qolar. Tak. O'rozi bu da sal buni keltirganda kelyapti. Так, bu hali tekshirib ko'ramiz hali buni bir-biriga ulanishlarini masalan. Так, bu degani hozir buni так, bir xil son bilan так, 24
İyi bunu yem. İlgilimi torturup. Seçiyoruz. Ken. İyi cihak payımız adı. Bu lana. Bize segment ki yakın kirtip payımız. Hop. Mana bu tomonlarni ham to'g'rilab qo'yamiz joyiga keltirib. Masalan, bu yoqni endi tortishimiz kerak. Shift bilan. Ey uzr. Ey yo'qotdi. Shift bilan tortamiz. Birinchi bo'lib x mana koordinatasi olib bunga ham berib qo'yamiz. Ko'payib turib vaqtinchalik. Bu ozgina figurasi boshqacha bo'ldi. Figurasi boshqacha. I taxminiy figura chiqdi bizda. Endi qiladigan ishimiz mana bu pivot pointini olib turib atga yopishtirib qo'yamiz markazdagi. Buni aylantirishimiz kerak masalan. Shift bilan kopya qilamiz. Taxminan bir xil aylansa 120 gradusda ikkitaga kopya qilib turib instance qilamiz. Bir xil aylanadi, ikkorasi aylanganda bir-biriga to'g'ri kelyapti. Mana mana shu narsa bizga kerak edi. Keyingisi tak bunu kopya qilamiz. Yana instance qilib turib mirror qilamiz. Bu yerda o'rganishimiz kerak. I keyingisi yana mirror qilamiz y bo'yicha. Bunaqa so'kilish kerak. Bu nimaga qilindi? Mana mana figuralar bir-biriga kirish kerak. Kirgan paytidagi holatida mana mana hozir to'g'ri kelmayapti. Agar buni sal pastga tushiradigan bo'lsam, unda figuralarimiz bir-biriga ulanmay qoladi. O'sha sabab tak, bularni hozir to'g'rilaymiz. Tak. Yo, tamam. Tak. Bu taxmin asosida qilinmoqda. Bu shunaqa bir oldindan urug' ko'rilmagan yoki bir sxemasidan chizib olinmagan. Shuning uchun bir xil narsalar sirasi o'xshamay qolsa, tabiiy qabul qilinsa, chunki haqiqiy ish davomida ishlarni oldindan bilib bo'lmaydi qanaqa ketishini. Tak. Tak, mana bu joylarda bir-biriga to'g'rilab qo'yamiz. İyi bo'ldi menimcha. Xo'p. Bir-biriga kirganda uje qolipga tushadi, xohlasa. Keyingisi, bu nima qilamiz? Birinchi bo'lib o'zi mamni tepa ko'tarib turamiz. Qiladigan ishimiz, tak, qani modelimiz yasagan, tak, bu bularini top frontga o'tganda real modelimizni ustiga tushiramiz. Real modelimizni. Aytaman hozir nimaga bunaqa qotganligimni. Qoq markaziga tushiramiz. Keyingisi, keyingi modelimizni iyerarxiyasini, effect pivot onlinesini, tak, top ko'tamiz. I suramizda mana bu yon tomoniga tushirib qo'yamiz. Yon tomoniga. Tak, vertex qolib ketgan ekan. Qotmayaptimi? Ko'ra olasizlarmi o'zingiz? Tushunarli bo'libdimi? Qacha ko'rsa bo'libdimi? Tak. Nima qilamiz? Nasibaga internet ta'sir qila olmaymiz. Hammada qotyapti, bu sabab bizda qotayotgani sabab. Bu yerdan informatsiya tez chiqib keta olmayapti-da. Skorosi kamlik qilyapti. Tak, keyingisi. Pivotini to'g'rilaganimizdan keyin frontga o'tamiz. Frontda tak. Buni ham pivotini bu yerga tushirishimiz kerak ekan. I mana bu pivotda mana mana bu iyerarxiyasi o'zida, ya'ni o'qi o'zida obyekt o'ziga nisbatan to'g'rilaymiz-da. Magnit o'chiramiz. Bunaqasini suramiz. Tak. Z bo'yicha
bo'larkan. Bu o'qi bir tekstda imkon boricha maksimalni qilgan yaxshiroq. Tak. Orasida sal ozgina sonlari bilan qo'yib ishlaymiz. Bo'ldi, to'g'ri keldi. Bu nimaga kerak? Bu gradusimizni ishini bilib olish uchun. Ya'ni biz gradus yon gradusda bir-biriga kirayotgan obyektlar bor. Masalan, qaytadan joy keltirib qo'yamiz. Top ko'tamiz. Bunimizni pastga tushiramiz. Bizda o'zi rasmdan asosiy informatsiyani olib bo'ldik, baribir turish kerak. Figuralarning ba'zi bir joylarini ishlaydigan joyi bor. Figurasini ko'rish kerak. Tak. Tak, o'zi rasmni o'ziga qaraydigan bo'lsak, orasida ochiq joylar bormi yo'qmi, shuni ko'ramiz. Ochiq joylar, tak bir-biriga xuddi oshmosh kelgan pritek taqalmaydi-yu, o'shanga ozgina havo bo'lishi kerak. Buning uchun masalan, mana kiradigan qismimizni ozgina kichkinalashtiramiz, masalan, naq turib. Ozgina. Qo'yib ketdim. Tagi mana tomonimizni ham ozgina tushirib qo'yamiz. Bo'ldi. Sal havo bo'lishi kerak, juda bemalol bo'lishi uchun. Keyingisi, mana mana bu pivotimizni olamiz. Shift bilan tortamiz. Taxminan mana bu joylargacha. I front ko'tamizda yo'lni tushirib qo'yamiz endi. Pritik. Anaqa narsa chiqadi. Agar e'tibor qilib hozir Alt+X bosib qo'ysam. Tak. Jig proportion. Alt+X. Anaqa narsa chiqadi. Ko'rasizlar. Bu bir-biriga ulanadigan momentdagi to'g'ri kelayotgan joy. Keyingisi. Bu yo'q tomon bo'ldi. Keyingi qismga o'tamiz. Yana Alt+X bosib qo'yamiz. Jig proportion. Keyingisi mana mana detallar bor. Bu detallarni ozgina boshqacharoq bo'ladi bunisi. Ya'ni tak. Qanaqa bo'ldi bun? Tak. Ko'rganda. Ta shu joyi menga noaniq bo'lib turibdi. Tak. Figurani har xil tomondan qaraymiz. Tak, bu tekyapti. Bu yo joyi tushgandan keyin ichkariga kirayotgan silindr qismi bor ekan. Mana ko'rasizlar, mana silindr qismi bor. Mana shu tomonlarni bilib olish kerak. Bu degani, tak, bu degani mana qilgan ishi noto'g'ri bo'ladi-da, buni mana qism tushirishimiz kerak bo'ladi degani. Mana qism tushirishimiz kerak. Ne buni yasolganimizdan keyin hali ikkinchi tomonga u flip qilishimiz kerak. İkinci tamam formamıza gel. Keyin imkon bo'lsa sırazı maşinimizni Ctrl Shift tak Ctrl Shift emas. Shift bilan kopya qilamiz. Tak instance qilib turib ikinci tomonga Z o'qi bo'yicha to'g'rilaymiz deb taxminiy amnaqa holatga keltirishimiz kerak. Qalinmi shunchalik o'z qalin emasmi? Normalni qalin ekan. Takroriz bir xil narsa chiqishi kerak bo'lgan ekan. Tak. Front. Buni o'qini yoqqa keltiramiz. I mana mana bu joyimizdagi bitta silindr chizishimiz kerak. Masalan, silindrimizni tak mana bu yerdan bitta chizamiz. Tak, i radiusini yaroq qilamiz. Taxminiy mana shu rasmimizga to'g'ri keladigan holatda uncha katta bo'lmagan, uncha kichkina bo'lmagan hisobda. Bu bizga kak orientirib turadi. Modelni yasayotganimizda hozir uni
ishlov beriladi. O'sha ishlov berilayotgan holatda kerak bo'ladi. Так, buni segmentini soni muhim. Segmentini soni nechta bo'lishi? Так. Qilamiz. Так, birinchi bo'lib 8 ta beraylik. 8 ta kamlik qotdi. 16 ta. 16 ta rojibi normalni. 16 ta normalni. Bunday qolsa. Orada kamchilik bo'lsa, unda to'g'rilanadi. Efir yaxshilashdi deyishyapti. Alhamdulillah. Alhamdulillah. O'zim nima ko'rsatdi o'zimda. O'zim qotqotmadim. Tushunmadim. O'zim bekitib qo'yaman obodoga. Ko'taman ko'rinmayapman. Tak. Tak. Okay, video. Efir yomon paytida o'zim ham o'chib qopman lekin. Tak. Ish qilinadi, mana ham ko'rib tursanglar, realni odamni ko'rayotgandek bo'ladi, xudo xolisa. Tak. Meni balans sal to'g'landi. Okay. Qotib qolgan ekanman. Ba'zi bo'lib turadi. Juda yoqmaydi shu momentda. Uşu ko'rmaganim yaxshiroq bo'lardi. Tak. Ketdi. I dalsha modelimiz ana tometramiz. Buncha masalan men bu tomonimiz ana tak rasmga qaraymiz qanaqa bo'lib rasm nimasi. Tak, qaralli. Tushirar ekanmiz. I silindrimiz ana sal kattalashtirar ekanmiz. Nila. Dalsha bu yerda ishonchli bo'lish uchun silindr o'zini men konvertni poliga o'g'irib o'raman. Keyinchalik mabodo segmentlar to'g'ri kelmasa, tashlaymiz. Tak, bu bizda mana tomonlari silindr o'zi qolishi kerak alohida. Silindr qolishi kerak. Keyin buni kopyasini olamiz. Kopyasini olamiz va buni qaytib qo'yamiz. Bunda mana tomonlarimizni olib tashlaymiz. Daje yarmigacha bo'lgan qismni olib tashlasa bo'ladi. Keyin topga o'tamiz. Mana tomonimizni kiritib qo'yamiz. Dalsha klip qilamiz modelni bu tomon ko'rinish uchun asosiy qismi. Tepa qismini olamiz edi, topdan o'tib turib bu yer tomonga o'tamiz. Modelimizni mana bu qismigacha kelish uchun. Dalsha. Bu yerda nechta shunaqa model bo'ladi? Bizda mana mana bu qism bor, bu yer qism bor. Hozir bitta mana shuni o'zi bilan ikkinchi tomon bizda как бы kirib ketadi shu holatda o'ziga. Так, o'tta agar rasm o'ziga oladigan bo'lsak silindr как бы ketyapti. Bu yer tomonga bog'lanyapti как бы. Bu silindr mana bu yerdan ketib turib bunga ulanyaptimi, o'sha momentni ko'rishimiz kerak. Qanaqa bo'ldi? Так. Ha, mana chiqqandan keyin bu bunasim kirar ekan, dumaloq bo'lib turib. Dumaloq o'tirib kirar ekan. Hali shashimiz kerak ekan bu tomondan. Ya'ni mana mana bu qilgan narsamiz, detalimiz yoniga ichkariga kirib ketyapti. Masalan qanaqa qilib? Masalan uchun segment qo'shamiz. Connect. I yoni bunaqa ham ketyapti. Yoniga tushib ketyapti. Endi mana silindr formamizni как бы o'zi tashkil qilmoqchi demoqchiman-da. Так. Taglikni boshqa tomonlardan qaraganda mujalar ko'rinmayapti. Так, endi materialni ko'rinayotgan ekan. Yo'ni kirayotganligi. Bo'ldi, davom ettiramiz.
Yengisi obyektimizdan atta çıkılamız. Silindiri sos işletken atta çıkılamız. Anlaka silindir hosul bulaydı çünkü. Hama tamamen. Bir ot tamamen deyem. Bir ot tamamen hosul bulaydı. Oz kompleksini işlet oldu. Bitti tamamen uzun işlemimizi. Hama sekti azıqlaydı. Bitti de. Kek bu formamız hana kılıp çıkartkenliğin kursu ibaratı. Kiyen anhayet ol kılamız. Tamam silindiriniz çıkadı. Bunu rengini cihye rengini tak loy rengi yapmayalımız. İyi bu bize de kompleksini hemen şu tamamen tortup. Sonra bir otomon geçe. Geçiş kere. Top kotamıza. Bu kak bu aşu maşu var dedi. Halatı da. Tak aşu maşu var. İmam figuramız tasavvur qiling kak bu aylanıp çıkartı şu halatı da. Bu dünyanın segmentini ko'paytirishimiz mümkün bunu. Tak, mesela tam segment bir yoro keltiramiz. Sen bunu yoro keltirsek, orada segmentle qo'shilish kerak bu yerda. Bir xil nima bo'lishi uchun mesela. Tak, connect qilib ikkita segment qo'shamiz qo'shimcha. Front. Tak bunu bitti oku toğla varamız. Bana deyip bu içe. Tak bunu ketti. Bu artık çeken bu. Tak bunu bir ara koyalımız. Bunu bir ara koyalımız. Böyle. Tahminim anda nasıl hasıl bo'ladi. Tak. İyi. Kanalli. Bir yolda mesela benim tamamımızda paske çüş kere. Segment. Mesela kaç tamamladan. Bir yol. Bir yol. Tak. Benim yan tamamladan hal işle uberişiniz gereken. Tak. Bir yana uçup duramız vaktinçeli. Segment çuramız. Çünkü yollar açı bu miydi? Tak. İyi, nima qotganligimizni ko'rishimiz uchun bittasini kopya, tak, object proportion visibility'sini ochib turib, alt x bosib qo'yamiz. Mana segmentimizni vaqtinchalik bekitib qo'yamiz. Yana qana sosil bo'ldi. Ko'rayotgan bo'lsanglar. Hozir ikkinchi tomonini bir-biriga attach qilishimiz mumkin. O'shanda mana bu tomon polnost qoplanadi. Masalan, agar attach qilib turib, masalan, tak. Bunun için bittasini bu instance bo'lganmasa, convert to poly qo'yishimiz kerak. Keyin buni attach qilsak, qolgan hammasiga ta'sir ko'rsatadi. O'shanda real ham qolqimizni bizda qoplanayotgan bo'ladi bir-biriga. Hali mana bu yon tomonlari bor, bu yon tomonlarimiz ham hali to'g'rilashimiz kerak. No, bu yerda hozir ishimiz hali bor. Bor ishimiz. Shuning uchun tak, faqat mana segmentlarni to'g'rilab bo'lmaganim sabab İşimiz var. Peki, bir olan kutura. Mesela bir otomandan kanalli. Bunu yapıp çürüşünüz kere. Bu da şanaka plugin yok. Bizim için ben loop tuple'den cüleyken faydalanmam ben. Çiste rüçünü yarabı bu geldiğim için. Naka, nasıl olsam bu da figuramızdanı nümayetini kalkışımız kere. Yani formasını. Mesela benim tomonumuz var. Yon tomonlara. X bu yoksa takip etkenim ama tamamen kandidatını alıp durup bunun gibi bir koysayı bölgede bir de tekstil içeride bir olayalım misal için ama bu arada tekst kılamadıkken bu söz kandidatından bir de tekstil içeride koysayı bölgede şimdi bir otomanın hemen tamamen birbiri bile koplandı bu hazırca yani bunu hem object proportion kalıp buna visibility'sine tak RTX ekan, RTX bosib qo'yamiz. Tak bu silindrimizni to'tga o'tganda tekisligini to'g'lab qo'yamiz buni ham. O'zi kiryaptimi joyi kirmayapti mana. Ichkariga sakrib turar ekan, ko'rasizlar? Ichkariga kirib turar ekan. Strashdan tak birinchi opcha bir tekis qolamiz.
Keyin video tomonini bo'ldi. Общий mana shu tomonini scale bilan ozgina kiritib qo'yamiz. Ichkariga kirib turish uchun taxminan bir rasmdagi holatda bo'ladigan bo'lsa taxminiy keltiriladi. Bu hozir bitta rasmdan chiqaramiz. Xudo xohlasa bir iloji bo'yicha harakat qilamiz. Biznillah. Так, вот hozir как sodda low poly qismi ketayotgan bo'lsa, orada dara bo'tkali bo'ladi. Keyin oxiridan segmentlarni turbusimizga moslaymiz. Hozir bu turbusimizga mos emas bu. Masalan, bunga turbusimiz bersak, anaqa narsa bo'lib ketadi. Hali mos emas. Buni hali moslashish uchun chetlariga segment qo'shish kerak bo'ladi. Men chegarachi segment deyman o'zim tilimda. Tak, o'sha chetlariga qo'shilgan segmentli modelli turbusimizda o'zini formasi saqlab qolgan holatda chetlarda pastga hosil qilishga yordam beradi. Tak, bizda hozir qolgan ish ana mana bu chet qismlarimiz nima qilishimiz kerak? Tak, birinchi segmentimiz tushdi. Bu segmentimiz ham bor. Tak. Mana bu segmentimizni bu yoqqa turib Ctrl Shift diye bu yoqqa olib kelib qo'yadi. Uzr. Ejo qo'yibdi. Shift diye bu yoqqa keltirishimiz kerak. Okay. Bir adam kayıp bu. Biz kuzey korumayı diyor. Model tolu kalı tügellengen boşu için tüket koyalımız. Tak, tamamımıza. Tak. Tak, buldu. Derşak. Segmentlerini birbirine ulaşımız kere. Tak. Figurayı karayımız. Yollardan karayotken figura. Tak. Ama bir tekst deyken o, ben bunu ona koyamız. Bunu yola çok koyamıza. Yönüge. Tak. İmamı segmentimize ge, yönleri ge mesela bir de loop koşamız. Tak. Edit. Bir de loop koşamız. Yani orta rağı ge. Sol chopdi. Segmentimiz ana mana bu. Sharga to'g'ri kelayotgan, ya'ni silindrga to'g'ri kelayotgan segmentning o'rtasiga tushyapti, fikrasiz. Buni qilganim sababi u sal pastroqqa ana qismi tushish kerak. Tepa qismini sal yoqqa tushiramiz. Chunki mana bu rasmda aytib bersangiz, mana bu joylari sal yonlariga og'ib ketgan, yumshoq bo'lib o'sha qismi bo'lishi kerak bizda. Dajda mana bu yoqqa ham segment qo'shamiz misol uchun. Hali butki aniq emas, lekin bir nechta segment tushadi bu yoqqa. Masalan, hisobini ochishingiz mumkin, mana bu tomonlar bir-biriga bog'lanadigan bo'lsa, bir tekst tushishi uchun segmentli qo'shilishi kerak. Bitta, ikkita, uchta. Ko'ramiz. Okay. Bu yoqqa ham tuz qo'shib qo'yamiz. Connect bitta. Tak. Bundoqroq tushadi. Tak, bundoqroq, buni bu yoqqa keltiramiz. Bu yoqqa. Keyin rasmga e'tibor bersangiz, общий такой yoyilish bor. Общий. Masalan, bu yoq tomonidan boshlab turib, sal o'sha og'ish boshlagan. Buni keltirish mumkin. Tak, i ketdi. Dalsha. Qanaqa bog'lanadi? Masalan, bitta misol sifatida mana bu yoq tomonlarimizdan bog'lab chiqamiz. Bridge qilib turib, masalan, ikkita paralel mesela bağlaşı mümkün yok ki opşi bağla olasın farkı yok daha kolay olsa bridge bir o tamam kanak ederdi mesela kora mısın sağ için bir o tamamımız bu nakı bağlaşı mı bağlayımız mı bu nakı bağlaşı mı mümkün sağ için bitti mi sağ yok ki ikinci yolu yollar farklı mesela katlı cisimle işle otken de segmentle bilen manöver kılıç ilacımız kopra. Selam bir otoman bağlanadı. Bridge kurup. Ama bağlaşan mı? Bir an bitti yorulmuş sadece. Mahmut Can tamamen say tekst bu mesleği o ahmetsiz. Muhtemel Mahmut segmentlerimiz çıksa bu oldu. Kengisi de sen ağzı Mahmut opşi çıkandan ken sen ağzı kopya kılamızı. Ctrl Shift diyene bastır kopya kılamızı bir dakika. Okey. Flip. Al koramız ağzı kanaka. Burada. Yapıştırıp koyalımız. Kendi alışı bir segment koşu kere degen. Mesela alt
bu bilan alohida chiqarib olib F4 bosam segment ko'rinib turish uchun swift loop bilan segment 4 ketgan joyiga segment qo'shib chiqamiz. Bir-biriga bog'lanishi uchun. Magnet yoqamiz. Magnet bilan yopishtirib chiqamiz masalan. Bu yo'q o'zi tushib. Keyingisi, masalan, mana bu figurani sal boshqacharoq, lekin rasmga qaraymiz, qanaqa ketyapti. Bir tekst ketyapti. Nech bo'ldi, shunaqa og'ish bo'lmaydi, no segmentlarni qo'shishimiz kerak. Tak, Ctrl Shift ya kopya qilamiz, flip. Bittada tushunish qiyin bo'lib qolishi mumkin. Maslahatim qilib ko'rish kerak. Hatto chiqsa ham qilib ko'rish kerak, chunki bittada hech kimga sal o'xshamaydi, menda ham o'xshamagan bu narsa. Proba qilish, modellashib yurgandan keyin, xudo xolasa, u mana shu momentidagi bo'ladigan joylarini tushunasiz. Qaysi tomonga segment qanaqa ketadi, уже ko'zingizda o'ylashni boshlaysiz. Уже o'ylab turib, keyin chizishni boshlaysiz-da. O'shaning uchun ishli yurish kerak, bittada o'xshamaydi. Masalan, segment bu yerga qo'shamiz, bu yerga segment qo'shamiz, bu yerga. Tak. Bu yer tomonida Padua Pro hali ko'ramiz qanaqa chiqadi. O'ylash kerak buni. Tak. Mana mana shu tomonni ko'rasizmi, nima hosil bo'ldi? Bu yer bizda kurgoy bo'lib davom etish kerak. Bizda mana bu tomon to'xtab qoldi. Nima qilamiz? Mana bu tomonimizdan olamiz-da. Buni tashlaymiz. Tashlaymiz. Bu yer tomon aylanamizdan 4dan 1 qismi bo'ldi. Ctrl Shift ga element qilamiz. Element tanlaymiz-da. Elementni x bo'yicha bu yerga burib yuboramiz. Magnit bilan yopishtirib qo'yamiz. I dalishi bizda mana bu tomonimizdan bog'lash boshlaymiz. Mana mana bu yerda уже bizga segmentimizdan qaysi biridir ortiqchalik qotdi. Masalan, mana mana bu segmentimizdan ortiqchalik qotganini ko'rsak bo'ladi. Qo'yib tashlaymiz. Ko'rdinglar? Mana qarasa, hosil bo'ldi. Sonalar. Figura chiqdi, bo'lmaydi. Уже bitta ham tiqib bo'ladi hozir. Asosiy ishimiz mana shundan iborat bo'ldi. Achti bitta desak ham bo'ladi. Bo'tdi nima bitmadi? Masalan, mana bu tomonimizni bir-biriga bog'lab turib segmentlar qo'shishimiz kerak, chunki bu turbusimizga moslashib holati qoldi. Tak, Ctrl Shift ga kopya qilamiz, okay, i flip qilib qo'yamiz. Flip qilmasa bir-biriga bog'lanmaydi. Ctrl A ni bosamiz, hamma segmentlarni bir-biriga weld qilamiz. Weld qilganimizda hozir 01 turibdi, normalni, ba'zida 01 ko'plik qiladi, o'shanda 001 yoki 0001 qilib qilish kerak bo'ladi. Hozir uchun 01 normalni bo'ldi. Elementlarni tanlaymiz, bittada ko'rdinglar, tanlandi. Mana hayot ol. Masalan, segment ko'radigan bo'lsak, mana bizda unda qanaqa hosil bo'ldi. Xo'p, keyingi etap tushunarli bo'ldimi o'zi? Sifat qanaqa? Mən də bəyə qotot edib qorstatdım. Dəyək, mən qot qopmam, uçub qoymam uzunmu. Uzun qot qopmam. Dəyək. Mən qorşatdamaz. Modelimiz bitib qoldi bachdi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, mana hozir prosta ingliz turbusimizga mos bo'lmagan aslan turbusimiz tushsa, mana qanaqa hosil bo'ladi. Yana bitta segment beramiz. Ko'rasizlar, bir-biriga mos emas. Endi qanaqa moslaymiz? Turbusimizni o'chiramiz. Birinchi bo'lib, ham chetlariga segment berishimiz kerak. Buni qanaqa beramiz? Bitta tez yo'li, o'zi ko'pincha bundan shundan foydalanaman. Masalan, bittada berib bo'lmaydi-yu, azgina yo'nalishni berishingiz kerak. Masalan, chamfer bor. Ko'pincha bu oddiy sodda modellarda bittada beradi. Masalan, tak amount. Tak, o'zini me'yoriga qilib turasiz. 0.05 beramiz. Tak, mana bu def degan joyini bir qilib qo'yamiz, shu chetlari bir-biri bilan yumshoq ketmasin. Mana bir tekst bo'lishi kerak. Tak, radiusini ochirsak bo'ladi azgina. Ochirsak bo'ladi. Tak. I ko'rasizlar, kerak emas joylariga masalan segment berib tashlayapti. Bu bunaqa qilish mumkin emas.
o'xshamaydi bittada. O'shaning uchun mana bu joyi bor. Ko'pincha minimal angel degan joyini yoqib qo'yamiz, o'chirib qo'yamiz to'g'riroq. O'shanda o'zini segmentlari chetlariga anaqa segment qo'shadi. O'shuncha. Segment qo'shadi. Ya'ni boricha nima qiladi? Bu yerda ham baribir to'shni emas. Bu har bir segmentni hisobini olib turib qo'yadi. Bu hamma joy burchak deb ketadiganini. O'shaning uchun bu ham bo'lmaydi. Lekin nima ish qilishimiz mumkin? O'chirib turamiz-da, segmentni tanlab turib, biz o'zimiz tanlaymiz. Qatla nima bo'lishini. Masalan, men burchak bo'ladigan joylarni hammasini tanlab chiqaman. Chetlardan. Bu eng tez bo'ladigan, vaqtimizni ekonom qilib beradigan bizneslar yo'li. Ya oxirida figura chiqqandan keyin bir-biriga attashib qo'yamiz. Faqat hamma burchagini chetini tanlab chiqishlar kerak. Tak, mana bu tomonlarimizni bizda qolib ketgan joyi bor ekan. Mana bu tomonlarimizni bizda bog'lamay qoldi. Bu ichkariga anaqa segment ketish kerak, bridge chiqib turib. Bridge bo'lmayapti. Anaqasi bo'ladi. Tak. Shift bilan tortamiz. Ahsana. A yo'q, uzr. Tanlangan ekan, men adashibman. Alohida qolaylik. Alohida. Adashma ko'rmay qoldi segmentlanchida. Tak, mana bu tomonda ham segment tushmay qoldi. Bu ham xatoimiz. Tak, buni qo'shimiz kerak. Masalan, mana bu tomonimiz shift bilan tortamiz. Tak, control A qilib world qilib qo'yamiz. Keyin segment qo'shamiz. Shift loop. Alohida tekstni to'g'rilamoqchi bo'lsak, tak. Bo'ldi, normalni. Bu yo'q tomon, bu yo'q tomon hammasi tushdi. Hamma tomon normalni, xudo xolisa. Convert to. O'zi edit bo'lgan, o'zi turdi. Tak. Control A qilamiz, build qo'ramiz. I boyiga ish qaytadan qilamiz. Ya'ni bu chetni tanlanadi. Mana chetlarni tanlash shart emas. Bu yo'q tomonlar tanlanadi. Yo'lan tanlasa bo'ladi bu qismlarni ham. Orada ba'zi darobotga bo'lishi mumkin. 100% baribir qiyin chiqishi. Tak, yo'ni ham tanlab qo'yamiz. Chunki mana segmentli bu tomonga o'tish kerak. Tak. Tak, bitta e'tibor qilib qaratib yuboramiz. Qatli qolib ketdi. Chunki ishimiz bitta uch pachli. Ishimiz bitta. Mana burchak bo'lishi kerak. Tak, mana bu segmentlar уже u turbusimiz uchun bo'ladi. Qolgan tomonlari вроде бы hammasini qilib bo'ldi, ammo yo'q, qotdi. Qotdi. Tak, bitta polo qilib ko'ramiz. Chamfer yoqamiz. E'tibor bersangiz, faqat shu joyini o'ziga beradi u. U уже как alohida bir nima hosil bo'lmayapti. Segmentlar hammasi o'zining joyida. Buni momenti bor masalan, tak. Amountini oshirishimiz mumkin. Qanchalik rasmga qarab olamiz. Qanchalik turbusimiz bor. E'tibor bersangiz, normalni turbusimiz bor. Normalni mana bu joylarimiz yumshoq. Bizda ozgina o'tkirroq bo'lib qoldi. Masalan, hozir shu holatda turbusimiz bersa, qanaqasi qolsa bo'ladi? Tak, ikkita yopib qo'yamiz. Ko'rasizlar, уже normal effekt ko'rinmoqda misol uchun. Lekin boyagi rasmda kamasdi, bu takoy o'tkirroqda, bu o'tkirroq, bir yumshoq, bir yaxlit metal ko'rmayapmiz. Rasmdagi biz maqsadimiz rasmma effektni chiqarish. O'shaning uchun nima qilish mumkin? Masalan, mana mana bu tomonida chamferga masalan ikkita segment beramiz. Ikkita segment. O'xshasa yo'q, uzr. Ikkita segment beramiz. Tak, keyin depth'ni kamaytiramiz. Bo'lmaydi. Tak, ikkita segment berib ko'ramiz. Yo'q. Bir segmentligi chiqarar ekan. Tak, depth bizda buna holat turbusini berib ko'rilish nima chiqar ekan. Вроде бы вообще yana bir yumshoq narsa chiqyapti-yu, lekin men qanoq qilmayapti. Mana joylarimiz pamek bo'lib ketyapti. O'shaning uchun bitta yo'li bor. Bitta yo'li bor. Bu yo'li sal darab o'tganlik bo'ladi. Mana bu qismini
0 1 ga tushirib qo'yamiz. 1 ga tushiramiz. Segment 2 ta emas 3 ta beramiz. Tak, fix amount'ni oshiramiz sal. Sal. Tak. Kim to'g'rilasa bo'ladi. Bu limeni. 3 ta segmentni berdim, faqat bu 3 tadan bittasini olib tashlaymiz. Chamfer tushdi. Tekshirib olamiz, tubusimiz normal bo'libdimi, normal bo'libdi. Normalni, xudo xolasa. Xolasa faqat o'tkir. Chamfer ustidan edit bo'lib beramiz. Aslida rasmga o'xshatganimiz sabab bu shu ish qilamiz, atak, uje hozirgi holatda 2 ta segmentgacha qoldirsa bo'ladi. Mana shunaqa segment tanlaymanki, tak birinchi mana chetidan tanlaylik. Ko'proq radius qolsin tubusimiz uchun. Tak. Tanlandi. Tak, bu yoni ham tanlaymiz. Qanaqasi xos bo'ladi aka? Bir control backspace bossamiz, prosta backspace emas, control backspace aynan ham edge ham vertex qolishi uchun. Agar prosta backspace o'zini bossangiz, vertex tanlaganingizda edge li qoladi. O'shaning uchun control backspace bossangiz, unda mana qanaqasi bo'ladi. Bitta donasi ketib qoldi mana yerda. Control backspace. Shunda ham edge ham vertex li ketadi. Mana bu tomonlarimiz ham to'g'rilab olsa bo'ladi, bu yoni istrashni. Mana to'g'rilab olsa bo'ladi. Keyman. İyi, xuddi mana mana tomonlarda ham ketadi segmentlar. Bittan backspace ketadi. Bittan backspace ketadi. Keyin mana bu tomonda ketadi. Tak, bu tomon chiqmay qopti. Nimaga? Tak, edit bo'lib o'chib turamiz. Segment tanlamay qo'ygan ekanda. Bo'ldi normal. Edit poly. Tak, boshqatdan. Bu ish qilishdan oldin shu ish to'g'ri qilinmayotganini tekshirib olamiz. Tak, mana bu tanlanadigan process select object select o'zini tanlangan holatda qilishimiz mumkin. Tak. Ortografik rejimga o'tamiz, chunki uzoq yaqin qilgan ketib qolmasligi uchun. Tak, ketdi. Ularni ketkazamiz. Tak. O'zi tez bo'ladi, unaqa vaqt oladigan narsa emas bu. Tak, yo. Boshqada. Tak. Control backspace. E'tibor beramiz. Buroyiz bu hammasi toza. Bunaqa anomaliyalar ko'rinmayapti. Endi front ko'tamiz. Azgina to'g'lanish kerak bo'lgan joylar bor. Masalan, mana bunga o'xshagan segmentlarning orasini. Tak bu shunday sal bir chiroyliroq setka bo'lib ko'rinadigan holatga keltiramiz. Qolay masalan, mana bu tomonlarni cho'zib qo'yish mumkin. Setka bir-biriga yaqinroq bo'ladi. F3 bosib turib to'g'ri ikkita ish qilmaslik uchun orqadagi tomonlar ham sirasi tanlanadi. Bundagi bunaqa effekt ta'sir qilmaydi, mabodo yetib qo'yaman. Tak. Shart emas. E'tibor beramiz, nima chiqdi? Turbusimizda. Bu limeni ham tekislik bor, ham yumshoqlik bor. Yumshoqlik bor. Tak, rasmga qaraymiz. Nu, bu yana ham yumshoq. İyi, bu da oxirgi qodim, bu o'zimni anaqam qaysarligim bu. Bitta yo'l bilan ulguradigan bo'lsa, o'xshaydimi, o'xshamaydimi? Men o'xsham bilmayman. O'xshamasa kerak menimcha. O'xshamasa kerak. Tak, chamfer. Ya, uje bo'ldi. Bo'ladi. Bu yo'q, bu qaysarlik hisoblanadi. Tabassumus. Bitti yorban var ki sunuz bir kursa belki ne olur? Tak relax mı da ne media? Tak relax adışmasa. Etibar verirseniz anlığa fonksiyası var. Lekin bu
buzvorarkan o şey. Bo'lmasa ekan bo'lar. Yetadi. Turbosnuts anhayat ol. Detallarni bir-biriga aralashib qolamiz. Tak, mana bu silindrimiz bitmagan. Bunun için mana bu tomonlarimiz ana kep qolishimiz kerak. Kep. Tak. İlgili yok, köp kepmez. Mesela işte tamam segmentini alıp durup scale kıp durup tortamız. Collapse koramıza. Collapse. Can. Tak. Chamfer veramız. Mount. Tak, depsini 100% qo'yamiz. Segment 2 ta qo'shamiz. I qancha qilamiz? Turbosimizni o'chirib turib, taxminiy bir xil segment bo'lishi uchun. Nechta beruvdi? Bir yarim berilgan ekan. I bu yerda bitta moment bor. Bu o'xshaydi miyon ko'ramiz bu qanaqa bo'lar ekan. Buni ko'paytirayotganimizdek bo'ladigan joyi. Ko'paytirayotganimizda ikkita o'q qoldi-da bu yerda. Ikkita segment o'q qoldi. O'shaning uchun bitta tomonini olib tashlash kerak. Shunda segment bir-biriga ulanganini xalat qilmaslik uchun. Masalan, edit poly berilgandan keyin, edit poly beramiz-da, bitta tomonimizni olib tashlaymiz. Ko'pay qilganda bir-biriga kelishi uchun. Masalan, bu yerda tomonimizni markaziga keltirib qo'yamiz bu yerga. Bu markaziga. Buni markaziga to'shni kelish uchun mana bu nima tanlaymiz? Elijni tanlaymiz-da, obyektga nisbatan. Tak. Bu x y bo'yicha. Masalan, to'shiroq bo'ladigan bo'lsa, y bo'yicha qoq markaziga kelish kerak, shu bir-biriga ulanganida bilishimiz uchun. Hozir bizda ikkita tomon bo'ldi. Uje convert to, masalan, mana bu qismini, tegirik qismini convert to polyga o'g'irib olamiz va mana bu detallarimizga attach qilamiz. Shunday qolgan detallardan ko'rishimiz uchun ta'sirini. Tak. Geometry attach. E control A ni belgilaymiz. Bir tekislarni volt qo'yamiz. Uje 01 ta'sir g'alati bo'ldi. 001 ya 01 yoki 001 qilamiz. Prozibi 001 yetmoqda. Chunki agar 01 qilganimda bir-biriga birikib ketadi. Shunaqa momentlarda tekshiringlar. Ba'zida ketib qoladi. Ko'rmaydigan joylar. Detalimizda bitta bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Endi attach qilib turib, mana bu silindr ham belgilab qo'yamiz. Attach. Silindr ham ketdi. Bu yerda tomonlar ham paydo bo'ldi. E'tibor bersanglar, hamma joyda silindr bor. Men ko'pincha kvadrat qo'raman, ya'ni poligonlarni to'rtburchak qo'raman. Buning uchun men tomonlarimizni ham olib turib, cherezlarni olib tashlaymanda, shunda bizda to'rtburchak, ya'ni poligon hosil bo'ladi. Toza, bu to'g'ri uchburchak poligon yo'q umuman. Yasagan detallarimizda yo'q. Tak. Yana ham bir smoothini oshiribroq qo'yardim-u, mayli, boricha. Hammasi normal deymi? Xolasa normal. Faqatgina bitta moment bo'ldiki, ham segmentimiz tushmayapti joyiga. Segment joyiga tushmayapti. Tak. Tushyapti prinsip. Tushyapti. Mana mana bu qismi tushmayapti. Ko'rish kerak nima sababdan naqsi bo'ladi tushish uchun. Mana ko'rasiz, ketib qolyapti. E'tibor beringlar. O'sha joyimiz ketib qolyapti. Nima qilsa bo'ladi? Tak. Joyga kelmayapti degani sizlar tomonimizda suradigan bo'lsak anaqasi joyga kelishi kerak masalan. Bu degani masalan turbusimizni o'chiramiz. Birinchi bo'lib segmentimizni umumiy surar ekanmiz. Masalan front ko'chib turib mana bu tomonni tanlaymiz. Umumiy suramiz. Umumiy
markazga qoq markaziga to'g'ri kelish uchun. Bo'ldi. İyi nargi tomonlarda mana bu figuralar to'g'ri kelmay qovotgan deb ko'rinishi mumkin, lekin modelga qaraydigan bo'lsak, bu yerda e'tibor beringlar. Masalan, modelni bir xil bitta uringa tushmayapti. Bitta uringa tushmayapti. O'shaning uchun akkreditatsiyadan normal. Daha bu joyda ozgina o'zgartirishimiz mumkin. Misol uchun frontga o'tganda bizga mana bu qismni zani tanlaymiz-da. Meqob kiramiz. Turibsiz. Уже нормально. Яна ҳам реализм бўлишни ҳоласангизлар, буни яна ҳам суриш керак бу ерда. Яна ҳам суриш керак бўлади. Так. И худди шу нарсани мен жой билан ҳам қиламиз. Так, у кетди. 100% бир-бирига тўғри келмаган эффект бўлса, унда яна ҳам бир деталлироқ бўлиб чиққандек бўлади-да. Мен қисмимизни ҳам принцип шарт эмас экан ўзи. Так. Tuz şartmasa ekan. Tak. Şunali buldum. Qoyan qismlarimizdan joy keltirib qo'yamiz. Altx object proportionlar hammasi joyida. Detalizatsiya bu ko'rinmoqda. Endi keyingi masala. Hozir obchi hammasini nima qilishdan oldin unwrap'ni to'g'rilash kerak. Unwrap'ni to'g'rilash uchun men hozir hali birlashtirmasimdan oldin detalizatsiyasini to'g'rilab olaman. Так, control save файлы. Так. Model ishlatmizni saqlaymiz. Apasini, apasini juda. Detal 01 deymiz. Detal 01. Android bilan ochamiz. Buning uchun turbosimiz o'chirgan holatda edit bo'ldi. Edit bo'lgan ustida edit bo'lganda convert collapse qoramiz. Yes, shu tegida qolmasligi uchun bo'lmasa keyin buzilib ketish ehtimoli bor. Maxda kutsa bo'ladi bu narsalarni. Efir qanaqa ketyapti? Tak. Efir yaxshi, xudo xolasa. Yaxshi deyapti. Tak, keyingisi. Keyingisi. Edit poly unwrap ochamiz. Unwrap funksiyalarini tushuntirib o'tirmayman. Bu to'g'risida model alohida darsim bor. Temir odam shlemini unwrap qilganmiz. O'ta ancha soat o'tirilgan. Unaqa vaqtimiz yo'q, hozir yarim soat qoldi dars tugashiga. Tak, unwrap ochganimizda open UV buni chet elda dastlab ham ko'rsanglar bo'ladi, mabodo agar iloji bo'lsa alt buni bosib alohida qolamiz, avtorchi detal bo'lmasligi uchun. Tak. Ctrl A toza bo'lishi uchun plane berib olaman. Plane. Tak, center fit. Tak, reset qolamiz. Bir xil tush uchun tepa ko'rinishdan tushyapti bu narsa. Tepa plane bu bizda axirna stalisiz va silindr o'zini formasiga qarab turib, nimani qilishingizga qarab turib, figura tarif, sferami, boksmi misol uchun bizga hozircha plane, plane bo'ladi. Keyingisi bu qilingan ichidan biz ajratadigan narsalarimiz bor. Masalan, plane o'chiramiz endi. Qiladigan ishimiz age yoqamizda, men boya qilgan ishlarimizda nima ish qilgan bo'lsak, masalan, ajratib olishimiz uchun hamma burchaklarni tanlab olamiz. Nima ajratib olishimiz bilgan holatda. Masalan, bu tak, bu tak, bunisi tak. Mana bular tanlanmaydi, bu yaxshi ketishi kerak. Tak, keyin bu ko'p ish qilib o'tirmaslik uchun hozir asosiy takrorlanmaydigan qismlarini ko'payib qolamiz. Tak. Yo tamam. Hop. Ko'ramiz qanaqa bo'lar ekan. Tak, bu yer tomonidan bu yer alohida, bu yer nimasini ketish kerak, mana buni tanlaymiz.
Yo'g'am bir xil ketish uchun. Tak. Hatta ben 60 yıllıkken kopya kılıp doğla koysa olaydı. Tak tak tak. Yo, geç kereyim hatta. Taqarimiz normal bo'lsa, reklama joylarimiz ketishi kerak. Bu silindrga aloqa qilamiz. Tak. Bo'ldi menimcha. I shu holatda bizga mana bu sikrlarda brek qoriladi. O'sha joyimiz ajal olinadi. Masalan, endi tanlasak, misol uchun mana poligon tanlaymiz. Element holatı da yok koyamız değil mi? Sonra ama element yok adı. Şunu tarlayınca tak bir oda. Ama element tarlayımız. Hamma segmenti uzun ikin tarlaydı. Etibar vereyim. Surp koysa böyle de. Bunu yani surp koyamız. Ken detay var. Surp koyamız. Bu an silindir kısmı. Bu hal alakta işle veremiz bunge. Yine bir silindir. Bunu alakta işle veremiz. Yine bir silindir. Ben bu tomolarımızda nimele var? Alçın. Yon tomondan karagende az buttu korumadı. Bir yolda tepeden karagende bu kaldı. Bunun için yine bir kısa buladı. Yolu. Tak bitti yolu akıp koyalım az buttu. Tulsuz olup relax koyalımızı. Poligon. Start. No, bu da takoy. Kene bu kitada. Kene bu kitada. Tak. Boyu plane yokamızı. Plane yokkanımızı da. İyi bu plane'ni razmiyen uzatırmayan holatta aylantıramız. 90 gradis. Ne? Utuk etti. 90 gradis. Bu yan bitti mamiyatla. O çıramızı indi. Tak. Bu da indi başkattan kılışımız kereyi bugün joyu var. Sana mamı joylamız yonu bilen koruma attı. İyici yokamızı da mamı kısımlarını o çırp koyamızı yok. Yo, tamam tellimiz. Yo, tamam. Mamı joyda mama o kaptı. Gelsin doğulaş kereyi. Mama o kaptı. Tak. Tak biz ishlayveramiz. Kutilmagan nimalar bo'lib turadi o'zi. Tak mana bu joyimizdan. Bular bir-biridan ajratib olamiz-da, yoyilish kerak. Bo'lmasa geometrik forma yoyilmay qoladi. Prosta UV map berib qo'ysangiz bo'ladi, no bu toza UV bo'lmaydi. Unreal bo'lmaydi. Masalan, mana bu rasmda e'tibor bersanglar, yonlarda ko'rasizlar, anaqa teksturalar bor. Yonlarda anaqa sonlari bor, mana bu joylarda tekstura bor. Bularni alohida qo'ymoqchi bo'lsangiz, yonlariga polnosti nima qilish kerak? Alohida qilib chiqish kerak. Detalizatsiyasini. Tak. Tak, bu yonidagi qoldiramiz. Break.
Pulsi kiramiz, brek kiramiz. Yana alohida poligon talab turib. Ularni alohida chiqamiz, ularni alohida. Yo tomon ko'rdinglar, oq tomon qism. Tak, bu za nima ekan? Bu qism ekan. Tak. Bu alohida, bu alohida. I bu alohida. Buni ham hal moment bor, ko'ramiz mumkin. To'g'rimiz, tak bu bor ekan. Bulara alohida. Tak, i qolgani mana mana bu yon tomoni qotdi. Yon tomoni. Bularga yana plane yoqamiz edi. Keyin aylantirib naqasini qo'yamiz. O'zida bitta nimasi bor edi, yo'li. Hozir uni ham proba qilaman. Esimdan chiqib ketdi hozir. Esi hech qayerga kelmadi bu narsa. Plane ni o'chiramiz. Yon tomonlarini ko'rsanglar bo'ladi, уже как alohida bo'lib chiqotdi. Yani уже mana deyarli hammasi yoyil bo'lindi alohida. Faqat gramatni bularni joylashtirib chiqish kerak hali UV qismiga. Bitta yo'li bu hozir. Buni ko'paytir qilamiz, mana hozir. Ikkinchi yo'li bilan ko'raman, ya'ni tez bo'ladigan yoyilib o'tib, sirasi ana joyiga tushirib beradimi yo'qmi? Mana ko'rish kerak bo'ladi. Buning uchun anvrep o'chirib tashlaymiz. Tashib o'chirib tashlaymiz. Yangi anvrep beramiz. Yangi anvrep. Bu bizda tak instance qilmagan bo'lsak bo'ldi. Instance tak open edit. Bu turibdi tak. Keyingisi ana mana bu detalimiz toza yangi berildi. Olganimizni ko'rasizlar, bu yerda hech hammasi buzilib yotibdi. Age detallimiz. Mana mana bu qotgan ishlarimizda hammasini convert to tak control qilib turib plane berib qo'yamiz. Birinchi qilgan ishimiz. Tak plane. Tak shunday set qilib turib. O'chiramiz. Qilgan ishimiz. Boyagi ish misolchi mana bu tomonlarni tanlab turib, tak yo'q, bunday qilamiz. Tak. Tak, shu joyda mana bu tomonni tanlab qo'yamiz, shu silindr ham sira ajrab chiqish uchun. Tak. Bu ham bo'ladi. I keyingisi silindrni mana bu qismini talab qilishimiz kerak. Yoyilganda mana shu silindr ham bir ochilishi kerak. Tak. Yo'la. Tak, taxminiy bo'ldi hamcha. Mana bu tomonni tanlaymiz. I bu tomon. Bo'ldi. I nima qilamiz? Masalan, hozir shu holat bo'lgandan keyin, sirasi mana buni bosamiz. Mana bu yerda tak. Qani dir scroll. Scroll. Tak. Scroll bo'lmadi. Yo'q bo'lmadi. Voda. Tak. Break. Break qilamiz. Shu joyida agar bilganlar bo'lsa, aytvorsin qaysi knopka ketdi. Tak, break i control A ni bosamiz, mana ras ko'rib qo'yamiz. Strain selection qilib turib. Yo'q. Yana narsa bo'lmadi lekin.
Prinsipi yoy bir de. Yoy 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 yoy. Motorlar sakıldı. Motorlar sakıldı. Tak, bu da reshape. Oto nasıl buldu? Ya ya, bulmadı. Bulmadı. Yokmadı bence. Bu da belki ben bilmezsem, kaysi knopkaya gidiyor. Tak. Rush, stretch, tak, explode, break, peel, reset, tak, custom. Ya ya, biraz bulmadı. Bu da bulmadı, programması var o zaman, Blender'da var idi. Tak, pause. Alo. Assalomu alaykum. Murod, yaxshimisiz? Tuzimiz. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yo, bezda qilmadingiz-ku, dars qotdim, telefon qorsam bo'ladimi sizga? Dars bo'tdi-yo, hozir o'quvchilar bilan. Ishlaman, qanchada kelasiz? Na, bo'ldi, bo'ldi, necha bo'ldi, bo'lar mana, xolos. Bo'pti, xo'p, sog' bo'ling. Hop. Eskiye qaytamiz, vaqtimiz cho'zilmasligi uchun open UV, tak shu holatini olib turib. Birinchi toza holatda Ctrl A. Tak, mana silindrlar bor edi. Silindr bizda nima bo'lmay qoldi. Buning uchun silindrning ba'zi bir joylari, masalan, mana bu qism. Tak. H Tak, bu kısımımızda da break buluş kere. Tak, break. Kemal bu kısımda break buluş kere. Kozi ko'rmayman. O'zi buni ko'zi ko'rmaydi, lekin farqi yo'q aslida. Qatti break bo'ladi. Tak. Break. Ni bo'ldi. Silindr qismlarimiz tanlab turib, bizda tools da relax berursa bo'ladi. Relax. Naqsi yoyilish kerak edi. Tak, ilishi mana buni bosursa bo'ladi. Tak, poligon. Poligon tanlaymiz. Reshape qilsak yoyilib ketadi. Mana bunimizni nima ekan o'zida? Qaysi tomon? Ha, bu yog'imiz bo'lmay qolgan ekanmi? Tak, bu yog' bo'lmay qolgan ekan. Tak, break. Tak, poligon. Break. Yo'q, uzr. Relax. Undan qanday solsa bo'ladi? Dalsha bizda nimalar bor, ya'ni relax bo'lishi kerak bo'lgan. Mana bular bo'lishi kerak. Soch relax. Tak, bu teskari o'g'irilib qolgani uchun bo'lib qoldi. Buni masalan mirror qo'yamiz. Keyin boshqatdan relax desak, bu to'g'ri bo'ladi. Tak, relax yoyildi. Stop. Buni ham tanlaymiz, relax. A, yondagi poligon toza shunda joylashadi-da. Tak. Qolgan tomonlari bizda. Bu ham relax boramiz. Relax. Tak. Umumiy olganda hamma tomonlarni tanlab relax qursak bo'ladi o'z. Chunki hammasi bizda o'sha yoyildi. Tak, ba'zi joylarni qirgan. Mana bu tomonimiz mirror. Tak. Tak, mirror qo'ygan joylari bor. Mana bu qismlarni ham mirror qo'yamiz. Tak, bu nima ekan bizda? Bu mana qanaqa, plane yoqamiz bunda. Yoki plane-ni. I buni takoy qiyaroqdan, perspektivasidan to'g'rilaymiz. Qiyaroqdan.
umumiy ko'rinish uchun. Tak, i o'chiramiz. I relax yoqamiz. Tak, mirror qo'yamiz, mirror qilamiz. I bo'ldi, to'g'landi. Buni holda endi yoy bo'lindi, hamma teksturada bu to'shnik yaxshi ko'rinadi. Masalan, bitta misol, agar men bu nimani yoqib qo'ysak, masalan, checker yoqib qo'ysak, checker yoqiladi. Masalan, checker patta. Ko'rsangiz bo'ladi, shu yerda hech qanaqa iskajeniya yo'q bo'ldi. Hech qanaqa iskajeniya yo'q. Masalan, agar buni iznachalniy holatidan oladigan bo'lsak, masalan, shift bilan tortib turib, kopya UV mapini olib tashlab, o'zini boshqatdan bir UV map bergan tekshiradigan bo'lsak, buni o'ziniki mana holatda o'tiradi. Tak. Checker yoqamiz. Unaqa narsa bo'ladi. Bu yerda material toza berilmaydi. O'zining teksturalari bir narsa beraman siz, to'shni berilmaydi. Yana bir holatda agar bunga to'g'riliman deb toza holatda UV map bersangiz, unda u ham bo'lmaydi masalan. Yilo ko'pincha box beramiz. Masalan, box bergan holatda bo'ladi. I shu holatdan keyin masalan edit UV unwrap berib turib, checker yoqadigan bo'lsa, bu yerda ham toza bo'lmaydi o'zasida. Toza bo'lmaydi. Ko'p narsa masalan bir kirib qolgan bo'ladi masalan, men ko'rayotgan bo'lsangiz, davom etmayapti shaxmat doskasiga, qirqilib qolyapti. Ba'zi bir joylarda, masalan, men tomonlarida g'alati xullas. O'shaning uchun durushni unwrap beriladi, ham unwrap haqqi berish uchun. Masalan, bu yerda hozir shunaqa unwrap bo'lganki, kerakli joyga o'zingizni teksturangizni bersangiz bo'ladi ish davomida. Hamma joyi o'zini teksturasini beradigan joyi qismi bor. Qatki nima yozsangiz, o'sha joyga shuni tushirib beradi. Faqat buning uchun modelimiz hali 100% tayyor bo'lmadi. Buni yig'ishimiz kerak. Hozir yarim soat ulguramiz ham. Hozir klient ham kelyapti. Hozir ulgurib qolsak. Tak. Hop. Nima qilamiz? Birinchi bo'lib akkuratni boshlash kerak bo'ladi. Deylu, tak, save qo'yilu. Sen poligon. Qaysi tomon? Mana asosiy yuza qism bizda. Asosiy yuza qism. Bu bir. Mana mana bunisi bizda orqa tomon qismi. Orqa tomon qismi. Bu kak nima sanki? Bu yoq tomon ham kak yuza hisoblanadi. Bu yoq tomon o'lganda bu yoq ham bir yuza. Yuza qism. Mana bu joylarni gramatning o'ziga yoyilishimiz kerak. Masalan, shu teksturalar yaxshi joylashish uchun masalan tak, siyas o'lib qoldi orada. Ulgurdimi ichki yo'n bilmayman. Mana mana bu tomonlarni bir-biriga yopishtirib chiqishimiz kerak bo'ladi. Yopishtirayotgan joyimizda o'zini ko'kini to'g'rilaydi shu qismini. Keyingi qism. Bizda mana mana bu element. Tak, tanlaymiz. Obyekt общий tanlaymiz. Bu yerga olib kelamiz. Faqat bu yerda aniq qaysi tomoni bizda. Tak, o'chiramiz. Tak. Buyon tanlaymiz, bu qaysi tomonga bir kelyapti? Mana ha. Mana to'g'ri bu yoq, men adashib ketib qolman. Mana bu tomonda bo'lish kerak edi. Tak. Bu degani buni aylantiramiz. Aylantiramiz. Mana shu tomonga olib qo'yamiz. Padbot momentni bu yoqqa birlashtirib o'tirmaymiz. Chunki birlashtirish iloji yo'q, to'y tekis holatda. Joyida turaveradi shu narsa. Birlashadigan bo'lsa, bo'lmasa ko'p narsa bir-biriga kirib ketishi mumkin. Uni aqlash mumkin. Ba'zi 100% birlashmaydi. Alohida obyekt bo'lib turaveradi bu bizda. Qolganlarida o'sha muammo yo'q, xolos qolganlari turaversin. Keyin sekin-sekin o'z kamayib boradi o'zi. Tak. Bu yer tomonimiz bizda qat bo'ldi. Tak, buni olib qo'ysak, chalatadi. Tak, bunimiz bizda bu yer tomon bo'ldi. Bu ham alohida obyekt bo'lib turadi. Alohida obyekt. Tak, keyingisi. Tak. Yo'q, yo'q. I mana mana qismimiz. Yo'q, ham bizda alohida obyekt bo'lib turadi. Keyin bu yog'imiz. Tak, hali buni ancha dardi bor lekin. Tak. Qisqaroq qilib aytganda qilinayotgan narsalar bilan. Tak, hali bu 3dan 1 qismi. Hozir buni ko'paytirgandan keyin to'g'rilanadigan joyi bor. Chunki o'shaning uchun bu unwrap yaxshilab o'rganish kerak. O'zim 100% o'rganmaganman. Ya'ni 100% bilimga ega emasman.
O'shaning uchun ba'zi bir joylarda bilmay qolsam tabiiy qabul qilasizlar, chunki asosan bir game dev ishlaydigan odamlarniki bir yaxshi chiqadi bu narsada. Ularda o'zi avtomatizatsiya qilingan ishlari bor. Masalan, u bilan qilish kerak bo'lsa. Lekin mana bu joyda qo'shishimiz mumkin bo'lgan joyi bor ekan bu bizda. Tak, bu. Tak. Tak. Bu pas qismiga tegishli ekan bu. Bu pas qismiga. Pas qismiga tegishli ekan. Tak, i oxirisi qoldi silindr qism, bu silindr ham joyidan qasam qoladigan narsalardan joyida. Rojibi hammasi yig'ilib bo'lindi. Hozircha alohida turibdi, chunki hali buni birlashtiramiz. Tak, e'tibor oladigan bo'lsangiz, taxminan bo'ldi. Faqat bu yerda to'g'lanish kerak bo'lgan momenti bor. Mana mana bu detallar bizda kirib ketdi nimasi. Shuning uchun buni shuni to'g'rilaymiz. Tak, buning uchun hozir konvertni qo'yamiz. Bu ichida saqlanib qolishi uchun keyingisi mana mana qismini bizga hozirgina darabotga qilamiz. Bizgina kutilmagandagi muammo bo'lib qoldi bunda. Tak. Tortganimizda o'zini yo'nalishtirish qotdimi yo'q? Otasini tanlab qo'yaman. Hop. Bu taxminan bo'ldi. Mana shu bo'lsa kerak. Mana bu joylar yozilgan darab o'tkazsi bor. Bu yo'l tamam. Tirjay qolibdi. Tak. Yo'lda mancha. Bu muzdan ham joyda muammo bo'lib qoladi bo'lmasa o'shaning uchun to'g'rilandi. Endi edit unwrap beramiz bunga. Yani unwrapni to'g'riladigan qismimiz bor. Unwrapda bizda qatida bilaman bu qismlarimiz bir-biriga kirib qolgan. Buning uchun vertexdan tanlaymiz. Bu yerdan xuddi nima ish qilgan bo'lsak, anaqada. Tak. Shunda xuddi shu ish qilinadi. Iloji bo'lsa bittada tanlab olgan holatda. Tak. I shift bilan tortamiz. Tekstura yoyilib ketmasligi uchun. Shift bilan tortsangiz bir tekstda nima qiladi? Mana bu tomonlarimiz unaqa vajni emas-u. Mana to'g'rilab qo'ysa bo'ladi. U vajni emas unaqa. Qaytadan UI qilib o'tirmayman-da o'shaning uchun. Bo'ldi. Hammasi joyida. Xudo xohlasa. Tak. Efir. Tak. Hamma litsenziya so'rashadi. Yo'q, litsenziyaga sotolmadik. O'zbekiston bilmadim kim litsenziyada ishlaydi. Qimmat juda. Bizani ham pulimiz yetmaydi. Piratski bizada programmalar. Tak. Xudo xohlasa Alloh qudrat qilsa, inshaalloh quvvat bersa. Finansiy tomondan. İnşallah lisenziya olish niyatimiz bor programmalarda. Tak, yaxshi narsa o'z lisenziyasi ishlatish. Convert to poly qo'yamiz. Ya'ni convert polyga qo'yamiz. Unhide all. Hammasi joyida. Hozir hammasi anvel berilgan. Hammasi anvel berilgan. Faqat bu yerda bitta narsa. Bu detalimizni bizda bir tekstda ketish kerak, teksturalar. Har xil bo'lsa ham joy uchta takrorlanib qoladi. Shuning uchun hozir hammasini bir-biriga attach qilamiz. Attach qilamiz. Masalan, mana mana bu tomonlarimizni convert to polyga o'giraveramiz. Endi qarang nima bo'ladi, qarab turing. Tak, attach. Undo. Ko'rdingizmi? Ikkita tomonimizda bir instance edi, uje kopiya bo'ldi. Nima qilamiz endi? Hammasini belgilaymiz.
Tak. World qilamiz-a. M0 bo'lgan holatda. Hozir bitta bo'ldi. Endi keyingi ish. Unwrap'ni yoqamiz qaytadan. Unwrap. Yo'q. Open editor. Şimdi bu yerda qilishimiz kerak bo'lgan narsa, hozir shu yerda notor qildim shu yerda. Bundan qilishim kerak edi. Mayli. Tak. Ko'p o'zi alohida bo'lishi uchun igrovoyga moslamaymiz, o'shaning uchun undan qilamiz. Tak. Yo'q, baribir. Uzr. Qaytarkanman. Hatta chiqqan joyimni qaytaman. Hatta chiqqan joyimda mana bu bizda convertni qilib olganmiz-ku. Bunga edit poli beramiz-da. Tak, unwrap. Uzr. Unwrap beramiz-da. Mana mana berilgan joyimizni tepaga olib qo'yamiz. Tepaga. Bu bir. Keyingisini tanlaymiz-da. Bunga unwrap beramiz. Open qilamiz-da, bunikini tegishib qo'yamiz. Endi attach qilamiz buni. Tak. Attach. I hammasini belgilaymiz. Tak world 01. I edit poly. Tak unwrap. Adashdim. Edit poly. Ko'rdinglarmi, tepada chiqdi. Bu yerda nima qilamiz? Bu yerda bir-biriga bog'lanadigan qism bor, masalan, mana bular boshqa bo'ladi. Mana mana bu qismlar bizda burilishi kerak. Masalan, tak. Mana bu angel snap tujli yoqib bo'lishi kerak. I aylantiramiz. Masalan, 90 gradus. Keyin qanchadir mana bu. Tak, ruvni chiqishi kerak. Tak. Bundoq. Tushni botgan bo'lsa, tak, taxminan bu tushni botdi. Vertexini yoqamiz. Magnet. Obyekti bilan. Yopishtirib qo'yamiz. Keyingisini olamiz. Buni ham 90 gradus. Keyin 30 gradus. Magnet. Xuddi shu narsa ma'lum bilan ham. Tak, bu ne çıkmayı kaldı? Tak, poligon. Üçüncü kısmı kanı oldu. Kup getirdi de. Tak, abi gitti. Kup getirdi de. Tak. Bunu basket çok koyalımız. Tak. Bunu telliyemiz. Tak, kaysa bir kaysa tam olayken. Option'ı uçuramıza. Tak, pastga ketish kerak ekan. Tak, 90 gradus, 30 gradus i magnet. Keyingisi oxirgi ish qoldi. Endi xudo xolasi bu yopu ders bo'ladiganda uje teksturlarda nomlarni, yozuvlarni yozib turib, takbir effekt bilan qilinadi. Endi uni ders qanashada yo'l faqat ko'rish mumkin. Bu yerda hozir taxminiy joylashuvlarigacha ko'rsataman. Tak, magnet yoqu topishtiramiz. Hammasi uje tayyor masalan. Men buni tak, o'zi bularini mana qilib qo'ysam bo'ladi misol uchun, bir-birini ustiga shunday kiydirib tashlasa bo'ladi. Chunki takrorlanadigan narsalar joy ekonom bo'ladi ham. Tak. Misol uchun mana bu tomon. Tak. Mana bu tomonlari ham. Biz ularni bir-birini ustiga kiydirib qo'yamiz. Tak, i oxirisi. Tak, asosiy bu effektni bularni endi kishinlashtiramiz. Yashtiramiz. Hozir mana bular bir-biriga tushmaydi baribir menimcha. Tushmaydi. Yoki aylantirib ko'ramiz. Tushadigan bo'lsa to'g'lab qo'yishimiz mumkin.
O'shanda yozuvlar ham bitta effektda o'tiraveradi. Prinsipi yaxshi tushdi, lekin yomon emas. Tak. 100% effekt tushmadi-yu. Oq tomon bo'lgani uchun naоборот qilib o'tirmayman, chunki men effektda oq tomonni ko'rasizlar, ko'rinmayapti. Qacha yo'q, men alohida qilib qo'yaman. Shim yengilroq bo'ladi, chunki orqa tomoniga rang bermasam o'shanda alohida qilib o'tirmayman-da. Bitta hozir qiyin tomonlardan bittasi общий nima desam ekan, joyiga tushirib qo'yish bir muammoli tomoni bor, akkuratniy. Tak. Общий qo'yib turib. Komponovka qilish momenti ko'pincha qiynaydi odamni. Tak. Buni bunaqasini burib qo'yishimiz mumkin. Joy olmaslik uchun. Tak. Bunaqasini bırakamız. Tak. Tepora ko'taramiz. Magnit o'chirib qo'yamiz. Tak. Sal kichkina shtroq torsak ham bo'ladi, kichkina qismini. Bo'ldi. Qolgan qismlari bo'ldi, kak radnoy bo'ldi. Bu pastga tushirib qo'yamiz. Bunaqa qilib bo'ladi. Bu yo'q, bu yorug' tursa ham bo'lar ekan. Kattaroq qilsa bo'lar ekan shunda. Tak. Unwrap bilan qotganda birinchi asosiy qiladigan ishingiz bu joylarni ekonom qilgan holatda ishlash, masalan haddan ortiq bo'sh joylar qolib ketmasligi, maksimal ishlov taqalish uchun udobniy qilish kerak. Endi moment har xil zadachaga qarab turib, hozir unwrap bo'ldi. Xudo xohlasa, agar tekshiradigan bo'lsa, checker yoqamiz. Unaqa narsa hosil bo'ladi. To'g'ri, mayda yaxlatib katta-katta katta teksturani o'zini mayda qilib berganingizda nima bo'ladi? Bu yerda nima ish qilishingiz kerak? Bu yerda masalan teksturani qanaqa razmda ishlayotgan bo'lsangiz, masalan tools render UV template qilinadi. I bu yerda masalan razmeri masalan 4000 sifatli, o'ta sifatli qiladigan bo'lsangiz 4096 beriladi. I render qilasiz, UV render. Bu yerda nastroykalari bor o'zini har xil. No, mana bu teksturasida yaxlit bo'ladi. Endi bu 4096 katta o'zi aslida. 2048 qilamiz. 2048, 2048 yetadi. To bunaqa piksel kattaligida kompyuter slabiylik ko'tara olmaydi. Mana bu yetadi. Bu o'ylayman, yetadi ishlashga. I save qilasiz, masalan o'sha ichida UV deb misol uchun nomlaysiz. JPEG qiling, xohlagan PNG qiling. PNG-da archasi bilan boyagi qora fon emas, chist oq vertexda tushadi. Man JPEG quraman. O'zi aslida bu nimaga Photoshop'da qiladigan bo'lsangiz, tezroq variant. Atak bu ish bilan iloji boricha agar Substance Painter'da ishlaydigan bo'lsangiz, Substance'da mana bir-birini ustiga tushirdimu teksturalarni. Bularni hammasini alohida qo'yish kerak. Masalan, mana buni ustida alohida ustiga bitta detal tushgan bo'lishi kerak emas, masalan. Mana bir birida ustida bir nechta detallar borda. Ana. Bitta o'p ketdim chunki mana. Ko'rasizlarmi, bir-birini ustida bir nechta narsa. Bular hammasi alohida bo'lishi kerak. Substance bo'ladigan bo'lsa. Bo'lmasa teksturalarni ishlayotganda ancha muammoli holat bo'lishi mumkin. Chista render max o'zligi shu holat ham normal hisoblanadi. Endi tugatamiz ishimizni. Hozirgi holatda figuramizni yig'ishimiz kerak. Bular kerak emas, uni olib tashlasak bo'ladi. Figuramizni aytgancha. Bularını koyamıza. Evet. Skeçuramız. İyi. Karayan noktamız. Hazır botta birbirine kupaytır hoş gelir. Kupaytır yolları endi botta noğana kırağı bugün haletle buluşu mümkün. Anak bitti de çıkması mümkün. No hareket kılamız keltir işte.
Hop. Birinchi bo'lib, mana men bu o'qini men bu tekstda turibdi, o'zi normal tekstda turibdi. Buni o'qini mana yoqqa keltiramiz. Markaziga. I array qilamiz-da, array da 360 gradus rotate qilamiz, z-oqi bo'yicha 360 gradus deb beramiz instance qilgan holatda. Preview i tushadi ko'rayotgan bo'lsanglar, hammasi o'zini o'qigan alohida alohida tushyapti. Ya'ni olib tashlasam, anaqasi hosil bo'ladi. Keyingisi, copy bo'lganlarini tanlaymiz-da. Front ko'tamiz. Buni shift bilan tortib instance qilamiz. Instance. I buni 90 gradus bunaqasini aytib qo'yamiz. 180 gradus, uzr. Buni tekstligini buni ham to'g'rilaymiz tekstligiga. Formamizni, chunki formaga nisbatan bo'libdi bu tekstlik hammasi. I buni ham bu yer tomonidan ham tekstligini keltiramiz. Yani hozir o'zini yo'nalishi bo'yicha tekstligi tushdi. Endi qolgan yo'nalishlar bo'ladi. Qolgan yo'nalishlarni topishimiz kerak. Qanaqa topamiz masalan? Tak. Tak. Tak, bitta yo'li. Tak. Hop. Top ko'tamiz. Top. Bu yer tekstli. Bu yer tekstliga o'xshaydi, misol uchun bunday qilsak. Da. Shuna qilsagan bo'lar ekan lekin. Tak. Yo'q, tekst emas ekan lekin. Tak, buni standart razmer bo'lib turibdi, men anaqasini ola olmayman orientirini. Tak, frontga qaraganda ham to'g'ri kelmayapti. Masalan, qaraganda to'g'ri kelmayapti. Yo'li bor, yo'li bor, yaxshi yo'li, xudo xolasa. Mana men tomonidan anaqasini buramiz. Faqat shunaqa burgan, shunaqa burishimiz kerakki, men o'qlar bir-biriga to'g'ri kelishi kerak. Tak. Minus minuslar azgina sonlari bilan to'g'rilab chiqamiz. Tak, 0. Yo'q, 0.2. 0.5. Tak, 0.1. Okay, yo'q, 0.1 ekan. Ha, qo'shni keldi. Xo'sh. Endi men bu markazda bo'lgandan keyin endi mana men buni o'qini unga to'g'rilaymiz. E'tibor bering. Tak. Qo'shni kelgandan keyin buni aylantirib olamiz. Array qilamiz. Array. Preview endi 3 ta emasdi, 5 ta qilamiz. 5 ta instance qilib turib bu ham to'shni keladi. So. Okay. Tak, bu yo'q qoplandi. Endi tak. Endi boshqa tomoni, past qismiga past qismini olamiz. Buni ham hierarxiyasini markazga to'g'rilaymiz. Sochim. Tegiling talotim. Markaz kelgandan keyin tegi qismidan array berib qo'yamiz. Array preview tushdi. I dalishda bizda oxirgi qismda qoldi. Oxirgi qismda bizda tak top ko'tamiz. Qanaqa qilib keltirsa bo'ladi, o'ylayman. Tak, top bitta yo'li aylantirish kerak bo'ladi. Mana markazdagi to'g'rilaymiz. Men o'qini, shubi x, y, z o'qi bo'yicha chizuvlarga nisbatan markazni to'g'rilaymiz. Keyin to'g'ri bo'ldi. Keyin mana ham uchini shu tekstlikka aylantiramiz masalan.
aylantirganda hozir markaz bilan aylanmayapti. To'g'rilash kerak ekan. Tak. Z o'qi bo'yicha tekis o'rganish harakat qilamiz. Tak. Qancha aylanyapti? 05 01 tekisli nechit 01 qilamiz. 01. Yaxshi. Endi bizda nima bo'ldi? Nima qilmoqchi edim? Ha, uzr. Keyin qilishimiz kerak bo'lgan narsa, mana bu tomonimizni aylantirishim kerak edi. Aylantirib, o'qini deb bo'yicha tekisligi. Şunda ben bu dışası boladım bittasını. Yani bunu yani okunu yani kaydeden doğrulayım üzerinde. İyi array preview. Okey. İyi pas kaldı aslında. Pas kısmımızdayım. Kotturup hiyerarşiye bir array review bolla kadirli dostlar da kuramız nime çıktı tak bunu altta şimdi Ctrl'da Ctrl'da ve turbosumuzu yokamıza tak unwrap'larına bu instance bulganı için collapse tuğramız hamas instance obyektli mesela bir tasaki tasa kısam koyalarken tasa kursadı çünkü ama bu tanesi kere yokasa hamas uzgaradı dağılırsa tak setkelerine nasıl uçur koyamız izlerle tutturup ham setke ham turbosumuzu kursu burada. İyi bana korupken bu seyli netice çıktı o da halese. Öyle gendim ben çetler saat utkı bravo kol diyor tek bol etmiş bir yeter. Resimle savaştır gendi. Der uzun açayım. Tak. Ama şu forma. Ben çok okşadı. Yaman var. Fakat mamı cöyler turbosumuz momenti de az yine yumuşarı oturttu. Da, ben onu belki toğılıyorum ben bunu. Daha kalırsa. Koramız bunu. Çünkü ben gizel yok mu şu kısmı. Evet şu asosiyi nasıl? Şuydu. Bu yani hem kanalara çıktı. Leke, ben bu. Bu ancak kalınırken. Ben de sadece yukarı kopuşu cöy. Belki kanalı kılışım gereği boyan duru. Oşa mamiyetini çünmeyi kaldım. Oşilin işte ilgilemendi bir yok. Proje bir nimet sanırken. Şu cahaya sel hata okudum ben. Oz kısa boyar mıyken hani? Allah da. Senin zorak kılıştı ilacı var mıyken? Senin zorak kılıştı. Görüyor bir de şunu. Hatta o koyun ünit olmayı yaptı. Mesela bunu alamıza. Tekstli joyi qatta bor ekan tekstli joyi. Kopya qilamiz. Sal qalinroq instance qilamiz. Ya'ni shuni instance qilib qilamiz. Rotate'larni joyiga qaytaramiz. Ko'rasizlar joyiga tushdi. Turbosimiz i bu instance qalinroq qilish imkoniyati bormi yo'qmi? Masalan qalin deganda ne sanki? Hop, ne kadar? Tak.
Bilgimden böyle fişkelerden bir tası tamam, çekerlerden bir ilgilenseydi bu arada. Geriyle joya geçiş geçiyor. Kontrol bastı durup ki ingisini orasını kontrol bastıysa iki mertte basıyor ingisi. O bir şey bitti joya terliydi. Tak. İyi option yüzde talende grow kılamız iki madde, üç madde, dört madde. İyi income olsa amını kopya koyamız. Allah'a da instance master burası da kopya mabada gel. Şuna kazan kere yapmasın mabada buz koysa orkaya kaç şu can. Tak. Tepe talende Z boyu içi şiramıza. Salam rasm qaramız qalinligi bordi. Salam shirsa bo'ladi misol uchun. Shirsa bo'ladi. Tak qancha? 2000. 2. 2 chiqardik. Keyingi tomon, orqa tomonni ishlash boshlaymiz. Masalan, tak. Tak. Random grow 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 and have to grow daki 2 2 bo'ldi. Mana bu tomoni endi hozir kanishni nima qilish mumkin? Ozgina g'alati o'qib qolish mumkin. Tak buning uchun yo'lani ham ozgina to'g'ilaveramiz. Bunda yo tomonlari taxminan bundan qilsak bo'ladi. 1 3 bot. 1 3. Tak. 1 3. Uni keyin alohida o'zim chiroyli qilib to'g'irlab qo'yishim mumkin, xudo xolasa. Hozircha o'pishi video uchun ko'rinmaydigan joylari shart emas paket ko'rsatish. Tak. Boshda xatoim bu yerda alohida ko'rmaganim, qalinligini o'zimcha berganman, keyin solishtirmaganman. O'sha joyda xato qildim ben. Xatoim o'shanda bo'ldi. Taxminan bo'ldi. Turbusimizni ochamiz i detalimizni bo'lmaydi, qalinroq bo'ldi. Nima bunisiga e'tibor beradigan bo'lsak, bunisi bilan bunisini уже farqi bor. Ancha. İşte. Уже qalinroq turibdi, уже yaqinroq keldi. Ishga. Buni chetga surib qo'yamiz. Buni ham ochib tashlasak bo'ladi. Yine yani bir kanalla boşun kalırsa, onda onda kalırsa konuş kereye bırak. Bitti de. Push. Push diyen narsa var. Ya zor erken bu mat. Bu mat. Yo, dert tüketi tam şurada da koyan ucu minne ana. Ucu perspektivizm bu arada bu keserli ucu yakışmaz bu narsa. Savallaya kaytanız da olur. Lugursan savallaya cevap veriş ki. Sakhayın planımıza. Tushunarli bo'lgan deb o'ylayman xudo xohlasa. Tak. Tak. Ne soru, lakin tek.
Javob erkin savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustam aka. 3D'de jonli narsalarni yoki odam modelini yasash ishimizda qanday fatvo berilgan? Shu haqida biror ulamodan so'rab ko'rganmisiz? Yo bu yasama Allohni yaratgan narsalarga o'xshatib yasash ruxsat berilmagan bizda. Kimda aylanma yo'l bilan fatvolar qilishadi-yu, lekin katta olimlar ruxsat bermagan bu narsaga. Ko'pchilik multfilm qilamiz, foydali narsa bolalarga deydi-yu, lekin ko'pincha buni ketidan masiyatlarga ko'p aralashib qolishadi. Odamlar realnisni yasash, bir xil o'zi yaxshi ko'rgandan yasash deydi, bir fatvo qidirish boshlaydi masalan, yaxshi ko'rganidan bir ani fortishga deydi-yu, o'sha holatda ham bo'ladi. Aralashmaganingiz yaxshi, bu tavakkal qilib, keyin qiyomatda Alloh sizga mana shu joyini mana tiriltir degan gap eshitganingizdan ko'ra yasamaganingiz yaxshi. Usanov Shahzod so'rayotdi, 3D modelni CNC rover apparatda peniplastdan chiqarish uchun qancha vaqt va narx qancha bo'ladi? Uni bilmayman, uni bilmayman. Lekin vaqti deyarli yog'och bilan qanaqa ketsa, xuddi shuni ketadi. Chunki u rover o'yib chiqish boshlaydi. Endi sifatini kamroq qilsangiz, tezroq bo'lishi mumkin. Hop. Borat Lazizbek so'rabdi. Va alaykum assalom. Rustam aka shogirdlikka oladilarmi o'zi yoki o'quv markazim yo'q mana. Onlayn dars bergan paytim shogirdlik kelishadi yoki o'z yozib olingan kurslarim bor, o'shlarni alohida sotib olishadi. O'sha bo'yicha o'rganishganda ular bilan aloqa qilib turib o'rganiladi. Hamidulla Zikrillayev listingiz masalasida aytib o'tdim, sota olmaganman. Alaykum assalom. Xo'p, Cyber Aber savol beryaptilar. 3D'dan pulni payneriga geçip olib bo'ladimi? Bo'ladi inshaalloh. Lekin muammo mana yaqinda CG Trader'da menga bir 75 dollar tushdi. Yetarli bir 100 dollar yetmagani uchun hali men kartochka zakaz qila olmayapman. Уже pul qotdi o'tdi. Paka yecha olmayman, ruxsat ham bermayapti. Bank o'tkazishga boshqa narsa qilishga, o'shaning uchun ofitsialni shu freelancerlik yoki bir 3D model sotuvchi yoki rasm fayl stoklarni sotadigan odamlar yetarli 100 dollar yig'ilganida o'sha 100 dollardan oxirgi 6 oy ichida o'sha 100 dollardan siz keyin kartochka sotib olib o'sha bo'yicha naqdsiz bo'ladi. Kak, nima desam ekan. Kartochkani O'zbekistonda boyagi abnal qilsangiz bo'ladi, yecha olsangiz bo'ladi bankomatlardan xudo xolos. Bo'ldi, shu prinsip shotda tugatamiz darsni. Salomat bo'linglar. Bugungi efir shundan iborat edi. Ko'pchilikka foyda bo'lsa inshaalloh xursand bo'lamiz. Eslatib o'tamiz, reklama qismini aytib o'taman. Bu yerda kursga tayyorgarlik maqsadida qilindi. Bu detalimizni veri material bo'yicha ishlaganimizda foydalaniladi. Bu bo'yicha yana qo'shimcha boshqa narsalar ham bor. Dars shu uchun bo'ldi. Detalizatsiyani yasab olish uchun materiallarni shu obyekt asosida o'rganamiz. Har xil funksiyalarni veri bo'yicha. Charchamanglar, dars tugataman shu joyda. Boshlik rivoji bersin.